Nima uchun negativ yozadi insonlar? Chunki ularning hayotida nimadir не то. İnsanlar o'zim deydigan insonlar bu faqatgina eshkakni, qayiqni bir tomonidan eshib o'tirgan insonga o'xshataman. Ya'ni bir joyda aylanib o'tiradi. Vaynerlar. Tushundida, xalq. 200 lamachi vaynerlar. O'sha bittasi bor, men bilan ishlagan o'sha Mo'min, Life, Balobattar, boshqasi. 5 yildan keyin masalan yaxshi boyec bo'ladi, по-любому o'sha UFC ga tortadigan boyec bo'ladi. Aytib o'tmoqchiman, meni kursim yo'q. Yana qaytaryapman shu, to'g'ri tushuninglar. Ana oxiriga borib kursni sotmoqchi deydi. Astagfirullah. Assalomu alaykum hammaga, e'tiboringiz markazida Gapir podkast. Podkastimizning har doimgidek mehmoni Abdurahmon Rahimovich. Chunki Abdurahmon aka bilan birga ishlaymiz. To'g'rimi Abdurahmon aka? Bu podkast nima uchun suratga olinyapti? Nima uchun tashkil etilgan? Bu podkast bu meni loyiham nima uchun o'zimning fikrlarimni aytishim uchun, bu menga hobbi, yoqadi. Hech qanaqa bundan foyda olish yo'q. Hech qanaqa manfaat qo'yilmagan, faqatgina mening maqsadim, niyatim sizlar uchun qanaqadir meni fikrim ma'qul bo'lsa, meni fikrim sizlarga qanaqadir hayotda o'zgarishlarga sabab bo'lsa, men xursand. Ya'ni 1000 kishi, million kishini o'zgartirishni niyat qilganmiz, lekin bir kishi o'zgarsa ham men uchun bu katta yutuq. O'sha uchun bu narsa qilinyapti. Ya'ni ortida hech qanaqa manfaat yo'q do'stlar. Men sizlar uchun harakatda bu narsa meni qiziqishim, bu narsani ortidan sizlarga qanaqadir foyda berib bilaman deb o'ylaganman, shu uchun qilinyapti. Inson bu narsani o'zi asl haqiqat deb qabul qiladi. To'g'ri, bir narsani tushunish kerak. Nima uchun men pul ishlayman? Pulni men komfort uchun ishlayman. Ya'ni pul men uchun ishlash kerak. Moliyaviy savodxonlik, boshqa pulni boshqarish, okey, bular bir taraf. Ya'ni kontrol qilmaydigan narsalar bor, to'g'rimi? Kontrol qilib bilmaydigan narsalar bor. Ya'ni biz ertaga nima bo'lishini bilmaymiz. Masalan, qayergadir masalan birdaniga Tayvan urush boshlashi mumkin, nimadir bo'lishi mumkin. Nimadir umuman olganda o'sha uchun diversifikatsiyalar masalalari bor. Masalan, bu davlatda pul ishlashingiz mumkin, bu davlat aktivlari orqali pul ishlashingiz mumkin, masalan, assetlarni almashtirishingiz mumkin va hokazo. No, baribir siz 100% страховкада degani emas bu narsa. O'sha uchun bu narsaga berilib mukkasidan ketib faqatgina pulni ushlash, ko'paytirish bilan shug'ullanish bu fojia. Ya'ni siz qo'pol qilib aytganda pulni ishchisiz bo'lib qolyapsiz, uni ko'paytirishni xayoldasiz. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Men nima qilaman? Men tushunib olganman pozitsiyamni. Men iloji boricha pozitsiyalarni mustahkamlayman, diversifikatsiya qilaman, biznes направлениеdan ham, trading направлениеdan ham, investitsiya направлениеsidan ham va faqatgina birinchi o'rinda qo'yaman o'zimni sog'ligimni, oilamni sog'ligini va bizning har bir lahzamizni yaxshi o'tishini. Pul bu shunchaki resurs men uchun. Bitta narsani tushunish kerak, что insonda qachon insonning qo'lida pul bo'lib, yuragida pul bo'lmasa, ya'ni bu pul qancha bo'lsa ham insonga zarar bermaydi. Agar insonni yuragida pul bo'lib, qo'lida pul bo'lmasa ham u insonga zarar beraveradi. Faqat o'ylash, faqat baxillik boshqa. O'sha uchun birinchi navbatda tushunib olish kerak, bu prosta resurs. Bu dunyoda chiqarilgan resurs, bu juda ham ko'p. Ishonasizmi, что puldan ko'p resurs yo'q asli. Hammasi chegaralangan bo'lsa ham pul chegaralanmagan. Elektr energiya, gaz, boshqa qayta tiklanmaydigan resurs emas. O'sha uchun bitta narsani aytaman, bitta savol beraman sizga, что bu dunyoni nimani qaytarsa bo'lmaydi. Bu dunyoda nimani qaytara olmaysiz. Ya'ni sog'lig'ingizni doktordan qaytarishingiz mumkin, doktor bilan yoki pul yo'qotsangiz qaytib ishlashingiz mumkin, to'g'rimi? Yana nimadir masalan do'st, oila yo'qotsangiz qaytib qurishingiz mumkin. Hokazoda, shu eng yomon holatlarda, lekin bitta narsa, hayotingizni qaytara olmaysiz. Vaqtni qaytara olmaysiz. Onangizni, otangizni qaytara olmaysiz, yoshligingizni qaytara olmaysiz. O'sha uchun men aytmayman, что odamlar faqat kutib yashaydi, yaxshi kunlarni kutib yashaydiganlar bor. Yaxshi hayotni kutib yashaydiganlar bor. Faqat kutish orqali, ya'ni bir kun uchun siz butun umringizni qurbon qilishingiz kerak emas. Bir kuningizdan ham bir kunning ichida qancha hayot yashash mumkin? Bir kunda xursand bo'lish mumkin, bir kunda yashash mumkin, bir kunda onangizni quchoqlash mumkin, bir kunda xotiningiz bilan urushish mumkin. Bir kun ichida qancha qayg'u, alam, dard, quvonch, baxt bor. Har bitta narsani, то есть puzzle bor-ku,
hammasini o'zining figuralari bor-da. Har bitta figurani o'zining joyi bor-ku. Har bitta kundan, har bitta momentdan, bizning hayotimiz momentdan tashkil topgan. O'sha momentlarda yashash kerak. Birta moment uchun bor momentlarni propuska qilib, bor momentlarni qo'ydan bo'lib berish kerak emas. O'sha uchun pul bu resurs. Men ideyalarimdan pul kelaveradi menga. Men o'zim bilasizku, что qanaqa направление qilib tashlaganman, o'zi pul kelaveradi. Biz qancha rasol qilsak ham, masalan, qilamiz, ko'rasiz, что Allohga behisob shukr, что o'zi kelaveradi. То есть siz ideyalar, то есть tushunish kerak. Pul ham bir ideya. Bitcoin ham bir ideya. Xuddi shunaqa. То есть ideya pulni keltiradimi, что значит ideya qilish kerak. Значит ideyalar pulni keltiradi. Bo'ldi. Pul deyman emas. O'shani yo'llar, kanallarni qilib qo'yish kerak. То есть suvni o'ylab o'tirgan bilan biz suvdan hech qachon olib kelib bilmaymiz. Suvni keltirish uchun kanal qo'zish kerak. Kanal qozilgandan keyin avtomatik suvni o'zi yugurib kelaveradi sizga qarab. То есть o'shani ham aytadi, qanday kanal qozish kerak. O'zingiz ustizga ishlang. O'zingiz ustizga mehnat qiling. Xuddi shunday-ku, что kanalni qozib kelish uchun mehnat kerak. Keyin o'zi suvini o'zi kelib o'tiraveradi sizga avtomatik. O'sha narsani tushunmaydi insonlar. Men aytaman-da, что menda o'xshamadi, menda bo'lmadi, menda bo'lmayapti, Alloh bermayapti va pisheni to'g'ri narsa-da, что Alloh sizga должен emas, Alloh sizga qo'l berdi, oyoq berdi, hayot berdi, ko'z berdi. Masalan, men sizga aytsam, Javohir bir kunda sizga 10 million dollar ertaga beraman desam, qanaqa xursand bo'lasiz? Ertaga 10 million faraz qiling, 10 million dollar olasiz. Qanaqa xursand bo'lasiz? To'g'ri. Strashni xursand bo'lasizmi yo'qmi? Biz ham xursand bo'lamiz. Endi sizga aytaman, что ertaga 10 million dollar olasiz va indindan kun turmaysiz. Bu narsa qanaqa ta'sir qiladi? То есть sizga pul kerak emas. Pul kerak emas endi kun uyg'onish yaxshiroq. Da, chunki sizni bir kunlik hayotingiz, значит, 10 million dollardan qimmat. To'g'rimi? Endi bunaqa boshqa xil aylantiramiz bunaqa savolni. Har kun sizga 1 million beriladi, ya'ni butun umringiz, masalan, farqi yo'q. Men bilmayman qancha yashaydi inson, masalan, 100 yil yashar, 70 yil, o'rtacha yashamasan 70 yil yashaysiz. Har kun 1 million dollar olasiz. Har yili 1 million dollar olasiz va 1 yilingiz orqa qarab ketaveradi. Ya'ni 70 yil yashashingiz kerak bo'lsa, siz 35 yil yashaysiz. Lekin bu uchun sizga har yili 1 milliondan berib boriladi, что 1 yilingizni qisqartirib kelish uchun. Rozimisiz bu narsaga? Xo'p, mana shu savolni men hozir javobini o'zim beraman, lekin iltimos qilib qolardim. Kommentariyada o'zingizlarni javobinglarni yozib qoldiringlar. Biz uchun juda ham qiziq bu savolga javobinglar. Abdurahmon aka, endi meni fikrimga keladigan bo'lsak, men bunga qarshiman. Chunki har kimni hayotda o'zini orzu niyatlari bo'ladi. Meni orzu niyatim uzoq umr ko'rish. Menimcha ko'pchilik shuni xohlasa kerak. Men uchun pul bu endi siz bilan ishlaganimdan keyin, siz bilan ishlamasimdan oldin boshqacha tushunchalarim bor edi. Siz bilan ishlagandan keyin boshqacha tushunchalar paydo bo'ldi. O'g'richilarni o'zi yozishi mumkin, sen ko'p pul topasan, ko'p pul topadigan odamni oldasan. Yo'q. Men bitta narsani tushundim. Birga ishlab siz bilan birga ishlaymiz. Bitta g'oyani bir o'zimizga singdirib ola oldik. Pul bu g'oya. Bu ideya. Ma'lumot, shu o'rinda bitta ma'lumot aytib o'tib ketaman. Siz buni bilasiz. Dollar ishlab chiqarilishi uchun 4 sent pul sarflanadi. Ya'ni 100 dollar sizni insonlarni, masalan, insonlarni demoqchiman, har birimizni masalan faoliyatimiz, ishimizni haq to'lanadigan narsa so'm haqida bilmayman. O'sha uchun dollarni ma'lumotiga egaman. Qanchaga? Tan narxi qancha dollar? Dollarning tan narxi 4 sent. 4 sentlik narsa bilan bizani qo'pol qilib aytganda insoniyatni mehnatini, resursini, vaqtini sotib olishyapti. Bu g'oya, bu ideya. Ya'ni ideyalar, g'oyalar dunyoni boshqaradi. Men shu narsani tushunib yetdim. Da. Endi bitta narsani tushuningda, что men sizga bitta narsani yaqqol aytaman, что fikrimizni yakunlab o'taylik. Значит, rozi emassiz. Bu narsa rozi emassiz. Bu degani sizning hayotingiz, ya'ni puldan ustun turar ekan. Ya'ni nima uchun inson xafa bo'lish kerak? Ya'ni turyapti-ku, xuddi 10 million dollardan ortiq pul olayotganda xursand bo'lish kerak inson. Bu effekt, bu sizdan chiqayotgan aura, energiya, bu narsa sizga faqatgina shunaqa insonlarni tortadi. Men negativlarni nima uchun yomon deyman? Chunki ular bu narsani
Ya'ni sizni hayotingiz juda ham zo'r, juda ham yaxshi, oilangiz bor, bolangiz bor, hammasi normal. Va bir kishining xursandchiligini ko'rganda sizga qanaqa his o'tadi? O'ziz ham xursandsiz, bir kishining xursandchiligini ko'ryapsiz. Nima bo'ladi sizga? Yana xursand bo'lasiz. Молодец, u uchun ham xursand bo'lasiz. Bu psixologik holat. Agar sizning hayotingizda nimadir neto bo'lsa, men negativlarni aytaman. Nima uchun negativ yozadi insonlar? Chunki ularning hayotida nimadir neto. Va faqat ular yomon ko'radi. To есть ularni qarashi neto bo'lganining sababi ularning hayotidagi momentlar neto. Ular faqatgina yomon vaziyatlarni ko'rishadi. O'sha uchun men bitta narsani tushunaman, что inson faqatgina pozitiv bo'lsa, pozitiv bo'lishga o'rgansa, bu dunyoda faqat pozitiv ko'radi. Xudo hozir masalan bu kun davomida men sizga aytsam, faqat qizil mashinalarni ko'ring desam yoki qanaqadir ko'k mashinalarni ko'ring yoki masalan qora mashinalarni ko'ring desam, Abdurahmon aka juda ham ko'p qora mashina ko'rdim, juda ham ko'p qizil mashina. Ya'ni e'tiboringiz shunda. Fokusi shunda bo'ladi. To есть siz fokusingiz masalan bo'lmasa ularni qancha ko'rganingiz ham qiziq emas sizga, bilmaysiz ham, tushunmaysiz ham yoki e'tibor ham bermaysiz. O'sha uchun faqatgina yaxshilikka e'tibor berish kerak. Yaxshi narsalarga e'tibor berish kerak. Shunda hammasi shot ketadi. Bitta narsani aytdingiz, что bitta tushuntirib o'taman. Hozir pulga bog'liq narsa-da, что hamma hayotini, masalan, vaqtini, bilimini pulga borib taqayapti-da. Aslida eng kerakli narsa bu pul emas deb tushundik, lekin kerak. Qanaqadir resurs tomonidan kerak. Lekin inson undan ko'ra yaxshiroq. Insonsiz pulsiz tasavvur qilish mumkin. Hozir ko'p kishi tasavvur qilmasligi mumkin pulsiz, lekin insonsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Bitta narsani o'ylang. Ves dunyo sizniki, insoniyat yo'q. Hamma narsa sizniki. Bu dunyo nimaga kerak sizga? Juda ham zerikarli dunyo. Juda ham siz oilangizni, bu dunyo sizga nimaga kerak? Bir kishi bilan g'alaba ham xuddi shunday. G'alabani bo'lishadigan inson bo'lmasa, u g'alabani keragi yo'q insonga. Ya'ni g'alaba kimdir ustidan qozonilar hattoki. Da, kimgadir uchun, nimadir uchun uni bo'lishish kerak. U juda ham katta tuyg'u, bo'lishish kerak. Biz unaqa narsa bo'lmasa, insonga g'alaba ham kerak emas. Shuning uchun o'zma pul bo'lsa yirtib tashlasan pulni. Qanaqadir qog'oz qiymatiga, birdaniga qiymatini yo'qotadi u narsa, to'g'rimi? Yirtilgan pul, ya'ni qiymatga ega emas. O'sha ya'ni o'zini qiymatini juda ham millisekundda yo'qotadigan narsaga men hayotini bog'lashim buni to'g'ri. Uni hayotini o'zimlikka bog'lashim kerak. Ya'ni pulni o'zimga keladigan qilib qo'yishim kerak. Siz bilasiz qanaqa bizneslarimiz bor, qanaqa qilib o'zi keladi. O'zi keladi, qanaqa qilib. Da, bu narsa uchun birinchi navbatda men o'ylayman, что inson shaxs sifatida o'zini shakllantirishi kerak va istardim insonlarimiz, bizning o'zbeklarimiz qabul qilish kerak bo'lgan bitta narsa bor. Bu dunyoda hamma bosh bo'lishni xohlayapti-da, hozir bizada. Hech kim masalan yugurishni xohlamaydi, hech kim masalan zakadr qilishni xohlamaydi. Hamma eng muhim persona bo'lishni xohlaydi. Lekin bitta narsa bor. Eng muhim persona bo'lish uchun o'zining kriteriyalari bor-da. Kimgadir o'sha qobiliyat bo'lmasligi mumkin. Bu narsa realniyda, bu narsa bir qabul qilib bo'lmaydigan emas. Masalan, bosh miya yoki o'sha bizning boshimiz bizani boshqaradi deymiz. Lekin qo'l oyoqsiz bu miyani kimga kerak bu? To'g'rimi? Qo'l oyoqsiz bu narsa keragi yo'q demoqchiman. Hamma organ bir xil. Kimdir ko'rinadi, kimdir ishlaydi. Ya'ni daraxtni ildizi boqadi. Daraxtni ildizi ushlaydi. Lekin yaproqlar ildizga oftobdan energiya olib beradi. To'g'rimi? Karbonat angidrid. Ya'ni hammasi bir-biriga o'xshash kerak. Komanda xuddi oiladay bo'lishi kerak. Zanjir reaksiyasi. Zanjir reaksiya bo'lishi kerak. To есть bir-biri bilan bog'lanish kerak. Hech qachon men sizlar bilasizlar, men sizlarga bosslik qilmaganman. Men hamma vaqt sizlar bilan ishlaganman. Hech qachon men o'zimni peshga qilmaganman. Siz bir narsani bilasiz, birga faoliyat yurityapmiz. Men hamma vaqt masalan sizning oilangiz, qo'limizda ishlaydigan insonlar, birga ishlaydigan insonlarni oilasigacha bilamiz bir-birimizni. To есть bu narsa avtomatik meni qobiliyatim sizga foyda berishiga, sizni qobiliyatingiz menga foyda berishiga yoki meni qobiliyatim Sardorniki menga bir-birimizga, ya'ni bir-birimizga effekt almashish boshlanadi. insonlar o'zim deydigan insonlar bu faqatgina eshkakni, qayiqni bir tomondan eshib o'tirgan insonga o'xshataman. Ya'ni bir joyda aylanib o'tiradi. Va hech qanaqa effekt suzmaydi hech qayerga. Abdurahmon aka shu o'rinda bitta narsani shunday joyda tiqib ketay. Xursand bo'ladi. Zakadrim deyapsiz-ku. Mana shu
qani mana shu kanalda turibdilar. Ijodiy guruhimiz rahbari Shuhrat Shodmonov bizni kadr ortida agarda suratga olmaganlarda edi, bu podkastlargacha yetib bormasdi. Da. Asosiysi Har kimning o'rni bor, ya'ni hayotda. E'tibor. Kimdan e'tibor kutyapsiz? Da. Kimdan e'tibor kutyapsiz? Sizga kimni e'tibori muhimroq? Sizni hayotda tanimaydigan, hayotda sizni bir yaxshi yomon kuningizda yonida o'tirmaydigan, prosta sizga baho beradigan insonlarning e'tibori muhimmi yoki sizga eng yaqin bo'lgan, siz bilan faqat yelkama-yelka turadigan insonning e'tibori muhim? Men uchun bu yerda eng yaxshi inson, eng yaqin insonim, yonimda birga turadigan insonning e'tibori millionlab e'tiborlardan ko'ra muhimroq. O'sha uchun bu narsani tushunish kerak. Bir-birimizga bo'lgan e'tiborimiz bu boshqalarning e'tiboridan muhimroq. Xuddi shunaqa. Va biz ko'proq shaxslar O'zbekistonda o'zini, do'stini yoki o'zini birga ishlayotgan insonni e'tiboridan ko'ra, uni мненияларdan ko'ra, fikrlardan ko'ra boshqalarning fikrini ustunroq qo'yadi, boshqalarning o'sha e'tiborini ustunroq ko'radi. Bu narsani to'g'ri. Ya'ni men bu narsaga qarshiman. Biz birlashishimiz uchun biza tushunishimiz kerak. Kim qaysi rolda? U meni boshqaradi degan narsa yo'q. Men ishlamasam u yurmaydi degan narsa shakllanishi kerak-da. Va boshliqlar ham xuddi shuni tushunishi kerak. Men boshqaryapman degan narsa bo'lmasa kerak. Men ular uchun qanaqadir nimadir qilib beryapman, ular obratni nimadir bo'lyapti. То есть biza bitta protsessda biza. То есть biza mexanizm. Men talchoq bermasam, u yurmaydi, u talchoq bersa, men yuraman. То есть shu narsani tushunish kerak. Komanda bo'lish kerak. То есть men o'zimni zo'r deb hisoblamayman. Agar meni komandam bo'lmasa, agar meni oilam bo'lmasa, agar meni otam bo'lmasa, onam bo'lmasa, Xudo menga shu narsani bermasa, men hech kimman. Ya'ni katta loyihalar amalga oshirish uchun yaxshi va katta jamoa kerak. Har bir funksiya o'z vazifasini bajarishi. Qarang, hozir bitta narsani aytib o'taman. Masalan, O'zbekistonda o'layotgan loyiha uchun ishladik, ko'rdingiz, o'sha 700 million dollarlik o'sha 500 megawatt o'sha qurilishda masalan qanaqa risklar qilganimni, qanaqa harakat qilganimni siz bilasiz. Lekin qo'l qo'yish jarayonlarida, boshqa jarayonlarda men ishtirok etmadim. To'g'rimi? Ishtirok etdim, men qo'l qo'ymadim, men shunaqa narsa qilmadim, lekin meni harakatlarimni ko'rdingiz. No, men вообще kayf qilaman, chunki o'sha meni o'rtog'im Nasrni ham bu narsani qilayotgan, men undan ko'ra ko'proq kayf qilyapman. Men u qilayotgan harakatlardan men ko'proq zavq olyapman. То есть bu narsa o'yla degan tushunchani beradi. Ya'ni qarang, siz kimnidir muvaffaqiyatdan ko'proq zavq olyapsizmi? Demak sizga u inson o'ylangizdek. Ya'ni siz ukangizga qanaqadir mashina olsa, uy olsa yoki o'z uy olmasdan ukangizga olib bersangiz, mashina olib bersangiz, qanaqa xursand bo'lasiz? Ko'ra olmaslik hasad shunda yo'q. O'sha yerda yo'q hasad. Tushunyapsizmi? Значит, u degan sizni oilangiz, bir bo'lagingiz. Agar qo'pol aytaman, do'stingiz mashina olganda ishingizdan bir narsa video o'tdimi, значит, u oilangiz emas, uni siz juda ham yaqin olmaysiz. Uni hasad qilyapsizmi? U do'stlik, oila degan tushuncha yo'q o'rtalaringizda. Manfaatlar kesishyapti. Manfaatlar sizga zid kelyapti. Men o'sha momentda masalan u qo'yli qo'yapti-ku, men maza qilyapman bu narsani. Demak, biz bitta oila. Demak, menda hasad tushunchasi kelmaydi. Men yoshirmayman, shunaqa holatlar bo'lgan, masalan, chempionatlarda shunaqa hodisalar bo'lgan, o'rtog'imiz deymiz, huquqlarimiz yutgan, masalan, meni esimda men yutmagan, alam qilgan. Bu narsa degani emas ekan, что men uni do'stim desam ham ichimdan emas, u ichingizdan emas. Da, o'sha narsani tushundim. O'sha uchun men hammalaringizni oilamdek qabul qilaman. Da, Toshkent Trading Forum haqida eslasam, unaqa keladi. Ali ham eslasam, bilasizmi? Bir kun oldin o'zimizcha tayyorlanmoqchi bo'ldik. Tayyorlanmadingiz. Hozir ham masalan biz umuman tayyorlanmasdan, masalan aytaman, Abdurahmon aka tayyorlanmaydi, hech nimaga hech qachon tayyorlanmagan. Toshkent Trading Forumdan bir kun oldin ham biz aka tayyorlanishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak. Men hayajonlanaman-da. Siz chiqasiz, siz yorishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak. Chiqyapsiz, sahnaga chiqyapsiz, hayajonlanib qarab turibman o'zi. Qanaqa qiladilar, qanaqa gapiradilar. Chiqqaningizdan keyin bang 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 xursand. Qarang. Men shunaqa xursand bo'ldim, masalan, men endi tayyorgarliksiz chiqish noto'g'ri deb o'ylardim-ku shu paytgacha. Siz chiqdingiz, hammasi chiroyli. Tayyorgarliksiz ham deb bo'lmaydi. Bu uchun masalan qancha mehnat, mashaqqat ketgan. No, bitta narsa.
o'ziga bo'lgan ishonch, ya'ni mustahkamlangan bilimlar orqali ishonch juda ham katta narsa. To есть qo'rqish bu o'sha narsalardan sizni ayiradi. Masalan, o'sha kun masalan qanaqa nerv qildingiz, qanaqa aytdingiz, что tayyorlanishimiz kerak. Kechqurun soat 9 da sizga aytgan gapim esingizmi? Ertaga chiqaman. Yorib tashlayman. O'sha vaqt siz aytdingizki, agar yorib tashlasangiz, men aytganingizni qilaman. Da. Bu narsa bo'ldi. To есть odam o'ziga ishonishi kerak, arsenaliga o'ziga ishonishi kerak, boshqa fikrlarni miyasiga kirgizmasligi kerak. Qo'rquv kirsa, qo'lingizdagi barcha instrumentlar, to есть bu sportda ham bor. Masalan, siz sopernikdan qo'rqsangiz, avtomatik 10 yil trenirovka qilgan bo'lsangiz, u narsalarni ishlatib bilmaysiz. Uverенность, kibr emas, uverенность kerak. Ishonch kerak. Hozir kibr o'zini ishonch tajribadan kelib chiqadi, chunki sizda 8 yillik tajriba bor. Tajriba chiqdi, o'z so'zini aytdi. Men o'sha yerda ham masalan chiqishimdan oldin insonlar bilan gaplashdim, qancha masalan suhbat qildik. Hamma har xil savollar beraverdi. Bu narsaga tayyorman. Bilmayman degan narsamni bilmayman deyman, o'rganaman deyman. Bu hech qanaqa strashni joyi yo'q. Men ensiklopediyami, undirkindirman. Bilaman degan narsani bilaman, bilmaydigan degan narsani bilmayman. Asosiysi men bu narsani qilib kelyapman. Bitta narsa. İnsanlar hozirgi vaqtda qanaqadir daraja berishga, insonga daraja berishga faqat moddiy tarafdan aytib tiqashadi, to'g'rimi? Moddiy tarafdan faqat baho beramiz. Inson qancha pul ishlagan bo'lsa, shuncha baho beradi. Qo'pol qilib aytsak, Dubayda borib fohishalik qilib kelgan, qanchadir pul ishlab kelgan inson ko'p kishini hurmat etib bordi-da, u qilgan ishiga qaramiz. Menda bunaqa emas. Menga u odam qancha pul topgan, nima qilgan, o'zini yo'li. Shunaqa. No. O'sha pulga qanday erishgan, o'sha yoqqa qarayman men. Ya'ni men uchun 10 million dollar puli bor va bu pulni jirkanchilik ortidan topgan insondan ko'ra dehqonlik qilib, mehnat qilib, g'arbda turib, lavzda turib, o'zini ders tutadigan dehqon menga qadrliroq. Men o'shani hurmat qilaman. O'sha uchun hozir faqat aytib o'sha moddiyatga tiqishyapti. Bu narsa noto'g'ri. Ya'ni bu искусственный deyiladi-da. Bu искусственный pulni o'zi artificial, ya'ni o'sha sun'iy narsa. Sun'iy narsa ortidan baho berish ham noto'g'ri. Ya'ni unga qanday erishganidan orqali, u hayot yo'lidan oborib topish kerak-da, что bu inson shunaqa narsalardan o'tgan ekan, o'sha uchun hurmat qildim. Bu inson 10 million dollar puli bor ekan deb hurmat qilmaslik kerak. Men shunday tarafdorman. Men inson gapi bilan o'zi to'g'ri kelishi kerak. Men hozir Instagramda ko'ryapman, o'zicha derski. Bolalar. Okey, derski bo'linglar. Lekin o'zlaringizga bir qaranglar. Bitta narsani tan olish kerak. Hech qachon eshak ot bo'lib bilmaydi-ku, to'g'rimi? Masalan, eshakning o'zining ishi bor, o'zining prinsipi bor. Eshakni masalan eshak bo'lgani uchun, ko'p mehnat qilgani uchun qadrlashadi bir tomondan, to'g'rimi? O'shanga munosabat bildirishadi. Lekin eshak o'zini otday tutishni boshlasa, u qadrini yo'qotadi. Nima uchun qadrini yo'qotadi? Chunki eshak tashqi ko'rinishdan bilinadi eshakligi. Sezilib qo'yadi. Sezilib qo'yadi. Uni fikrlarida bilinish. Iltimos, o'zlaringizni derski tutibsizlarmi? Zalga boringlar. Men ko'raman, derski tutadi. O'zi eshikni ochish shart emas-da, o'sha tirqishdan kirib ketadi. Yoki o'zini ders tutadi. O'zi bir qo'pol qilib aytsak, homilador ayolni bir ikkita egizaki borday ko'raman. Menga tegib ketmasin. Yo'q, siz shug'ullanyapman. Yo'q, shug'ullanasiz. Yo'q, derski tutish bilan, ya'ni insonni qilayotgan amali bilan o'zi to'g'ri kelish kerak-da. Masalan, siz men hurmat qiladigan insonlarim bor, siz masalan hurmat qilaman. Nima uchun? Chunki siz o'zingizni pozitsiyangiz bor. Masalan, siz bir kishiga tosh otmaysiz, derskilik qilmaysiz, o'zingizni adekvatni fikringizni bildirasiz. O'sha uchun insonlar hurmat qiladi. Ya'ni sizni 200lamachiligi yo'q. Ya'ni siz tashqi ko'rinishingiz boshqacha, qiliqlaringiz, ya'ni amallaringiz boshqacha emas. Bir xabarga to'g'ri keladi. Men shunaqa insonlarni masalan 200lamachilarni ko'raman, что vaynerlar. Yana shunga kelamiz. Ilojim yo'q-da shu. Ilojim yo'q, vaynerlar. Nima deydi? Asrni, yana shu 21-asrda yashayapmiz-ku. Asrni ana shu 1-25 yilni endi bilmadim qancha davom etadi bilmadim. Может 50 yil o'lyapti. Vaynerlar o'lyapti. Men kayf qilyapman shunga, shu odamlar уже kam kuzatyapti. Xudoga shukr.
Vaynerlar. Tushundida, xalq ikki yuzlamachi vaynerlar. O'sha bittasi bor, men bilan ishlagan o'sha Mo'min Live, Palov Battar, boshqasi. O'zicha Derski. Oka, ko'rishdik, ana kutib o'tiring, o'z ko'ramiz, bo'ldi. Zo'r, u yoq, bu yoq. Oka, test qilish kerak, yo'q, bu yoq. Chiqadi masalan Jim Carrey bo'lib bo'ladi yo'q. Xuddi shlang, qimirlatsangiz lekin. Bu narsani to'g'ri. Ras chiqib insonlarning oldiga masxarabozlik qilyapsanmi? Hayotda ham sen masxarabozsan. Insonlar shuni qabul qilyapti. Hayotda seriozini yo'q bo'lish kerak emas-da o'sha. Shuni ortdan pul topyapsanmi? Insonlarga shunday ko'rindingmi? Taqanza ko'rinaver. Nima uchun o'zgarasan? Oka, hayotda ko'rsangiz, oka bitta hazil bo'lsin. Oka, biz ekranda, sahnada hazil qilamiz. Nima sen ishingga borib boshqa odamsan, hayotda boshqa odamsan. Значит, bu narsa 200lamachi. Shunaqa. Hayotda shu hozir ko'p sohalarda xuddi shunday bo'lyapti. Media chiqdi-ku, hamma shuni almashtirib yuboradi. Hammani emas, ko'p kishini almashtirib yuboryapti. Hayotda boshqa odam. Meni masalan hayotda ko'rgan insonlar juda ham ko'p. Men qanday bo'lsam shunday. Xuddi shunaqa. Bittasi kelibdi, aka, siz ekrandagidan kattaroq ko'rinar ekansiz. Okey, shuman. Aka, lekin xuddi shunday ekansiz. Jaydari gapirib ketyapsiz. Da, nima? Meni sandan nima ustunligim bor? Mana oddiy inson. Men bitta kamerani qo'yib gapirib o'tirman, tamom. Farqimiz shunda. Masalan, men hech qachon aytib bilmayman, что ertaga nima bo'ladi, bugun nima bo'ladi. Bugun degan o'zi bir soniyadan keyin. To есть men bilmayman. Men kimgadir ishchi bo'lib ketishim mumkin. To'g'ri. O'lishim mumkin. To'g'ri. Hech narsa bilmaydi. O'sha uchun hamma qilinadigan harakatim oxirat uchun bo'lishi kerak. To есть men baribir o'laman. Siz masalan uyda bir parcha non yeyib ham, birta suv ichib ham bir kuningizni o'tkazishingiz mumkin. Men bitta qanaqadir golden steak yeb o'tkazishim mumkin. Farq yo'q. Marmar go'shtidan. Farq yo'q, marmar. Farq yo'q, absolutni. Absolutni farq yo'q. O'tdi o'sha kun. O'tayotganda farqlar, lekin o'tdi. Ikkalamiz uchun ham o'tdi u kun. O'sha uchun buni javobi bor. Ha? Supermarketdan hamma nimaki olib chiqsa, oxirida to'laydi. Xuddi shunday. To'layotganda u veringni sen to'lab bilishingga, ha? Pожалуйста. Davay to'la. Xohlagan narsangni. Xohlagan narsangni qil. Bemalol. U veringni sen gazga duh bormi, olovchaga? Gaz. Go, let's go. Why not? O'shani qabul qilish kerak-da, что esimizdan chiqarib qo'yganmiz. Biz restoranning orasida aylanib, kassavorligini esdan chiqarib qo'ygan. Ya'ni. Da. Kassa xayollarga kassa yo'q. O'sha uchun to'lov bo'ladi. Tushunyapti, insonlar kassa deb nazorat qilyapti. To'lov bo'ladi. O'sha uchun hamma hatta harakat oldindan mana shu avvallar tushunmasdim, kirardik yosh bolaku biz magazindan любой narsani olaverardik, chunki otamiz to'lardi. Lekin do'stlar, hayotda уже sizlar to'laysizlar уже. Уже kirasiz, masalan, spiska bilan qaraysiz-ku, bunga pulim yetadi, bunga yetmaydi, hayotda ham xuddi shunaqa hisob-kitob qilish kerak. Ertaga bor. Gumbaz bilan nima u? Gurzi bilan urishadi. Titilasan. Nima kerak? Gurza bilan urishga titiladigan narsaga arziydigan nima bor bu dunyoda? Shunaqa. To есть Xudo hammaga beradi, kim harakat qilsa. Men bitta narsani aytaman. Agar siz bitta maqsadni qo'ysangiz, kuni bilan o'shani ustiga ishlasangiz va bu narsani 3 yil, 4 yil, 5 yil maksimum davom ettirsangiz, men sizga 100% aytaman. Agar siz shu narsaga erishmasangiz, o'zingiz ham ishonmaysiz erishmasligingizga. 100% agar 5 yil shu narsani qilsangiz, обязательно o'xshaydi sizda. Yo'l-ki UFC'ni shu kundan boshlasa ham masalan yosh bola 5 yildan keyin masalan yaxshi boyets bo'ladi, по-любому o'sha UFC'ga tortadigan boyets bo'ladi. Mana ko'rib o'tirganlar masalan shuni yozib ketishi mumkin. Bu narsani masalan har kun bir xil rejim bilan qilinsa bo'ladi. To есть insonlar bu narsa uchun protsesga toqati yetmaydi. Ko'p masalan olmaydi. To есть bir kishiga aybni to'nkashi boshlanadi. Bitta narsani aytaman. Bitta zalda minglab boksyorlar shug'ullanishi mumkin va ularning ichidan bitta chempion chiqishi mumkin. Va bu degani emas, boshqalarda omad bor, boshqasi bor, lekin o'shalardan ko'ra ko'proq xohlaganda bu. O'shalardan ko'ra ko'proq tushungan. O'shalardan ko'ra chempion bo'lishdan oldin chempion bo'lgan bo'ladi. Bu narsalarni tushunganda boshqalarning faktori ham bor. Masalan, talant, boshqa.
No, agar siz tinimsiz mehnat qilaversangiz, ertalab turib yuguryapsiz, obeddan keyin ishlayapsiz, aytilganda qilyapsiz, o'tiryapsiz, dam olyapsiz, boshqa narsaga vaqtni sarflamayapsiz. Bu narsani treneringiz ham ko'rsa ham sizni qadrlashni boshlaydi-ku, to'g'rimi? O'sha sizga ko'proq vнимание berishni boshlaydi. Xuddi shunday Alloh ham xuddi shunday. Sizga ko'ryapti adolatli, eng hamma narsada hamma narsada, любой narsada. Tushunishda ham, kechirishda ham, jazoda ham, hammasida ham eng. Adolatda nima uchun eng bo'lmasligi kerak? Shunday. U ham sizga beradi. O'sha uchun adolatda eng bo'lgani uchun ham o'sha o'zi masalan kofir deymiz-ku, kofirlarga ham beradi-ku Xudo. Xuddi shunday. Chunki ular o'sha narsaga harakat qilib, o'sha dissiplinani qo'yib ishlagani uchun. O'sha uchun menga Xudo bermadi deyish, bu Xudodan no'yit qilish, to есть nolish. Bu narsani to'g'ri, вообще абсолютно to'g'ri. Просто siz masalan yo'lini bilmagansiz. Просто siz yoqmagan sizga qilish va sizga aybni to'nkash oson. Hech kimga ayb qolmaydi-ku, ha? Masalan, otam qo'ymagan boksga borishga yoki otam qo'ymagan o'qishga. Bu narsalar bahona. Mana masalan otam sport fakka qo'ygan bo'lsa, men ekonomist. Ya'ni sport fakka qo'ygandan keyin o'zim mayli deganman, lekin baribir o'zimni yo'nalishim bo'yicha borganman, qiziqishim bo'yicha borganman. To есть bular bahona. Zaiflik bu tanlov. Men aytganman, что siz tan oldingizmi bitta narsani, o'zingiznikidan yuqori qo'ydingizmi, boshqalarning fikrini, demak siz o'zingizning hayotingiz emas, ularning hayotida yashaysiz va ular aytganda yashaysiz. Buni tan olish kerak. Va ular yashayotgan hayotda yashayotganingiz uchun ular qaror qilib bergan, ularning fikri bo'yicha yashayotgan hayotingizni yashayotganingiz uchun ularni ayblamasligingiz kerak. O'zingizni ayblashingiz kerak. Chunki siz qabul qilgansiz u narsani. Ular berishgan bo'lsa ham. Mani qo'pol qilib aytsa, oldimga minglab ovqatlarni bersa, men yemasam uni. Rezultat meni foydamga. Men yemadim, u ketirib qo'ygani bilan men yemagansam befoyda. Shuning uchun tan olish kerak, что siz yedingizmi? Siz o'sha narsani yeb ko'rdingizmi? O'sha narsani yeyishni ixtiyor qildingiz. Всё. Bu narsani unga aybni to'nkaman. Bu hayotda bunaqa holatlar ham juda ham ko'p. Bunaqa holatlarni o'ylayapmiz-ku, что menga yomon narsani tiqishdi, men istamagan narsani tiqishdi. Istagan narsalaringizni ham tiqishadi bu hayotga. Shunaqa. Ularni qabul qilish, to есть o'zingizdan bog'liq. Tanlash qaysi? Tanlash o'zingizga bog'liq. Tanlov o'z qo'lingizda. Bir sizda. Xuddi shunday. Tanlov sizda. Boshqa kishida emas. Tanlov sizda. That's it. Boshqa narsa meni onam bunday dedi, bu qizni olasan dedi, men boshqasini yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman, boshqa qilaman. Men tushunmayman, nima uchun tanlading? Yashamayman dey. Bog'lab sani o'ynatib qo'yishmaydi. Bog'lab, oyog'ingdan bog'lab, naqilib, o'tirg'izib qo'yib, ha? Eng bitta narsa. Aytdim-ku, shu narsani o'sha xotinni oladi-ku. Qanaqa tarzda o'rganish bilan o'sha tarix bilan yashamaslik kerak. Ha? Uje o'tdi tarix. Farqi yo'q nima bo'lgani. Uje kelajak uchun tarixda nima bo'lgani farqi qolmadi, deylik, ha? Uje og'riyapti, yuragi og'riyapti. O'tib ketdi lekin. Uje to'y bo'ldi, farzand bo'ldi. Yaxshi ko'rgan qizni olib bilmadi, masalan, misol. Lekin o'tib ketdi u, dardi qoldi, o'tib ketdi. Lekin o'sha dardga ko'nib yashash bor. O'sha darddan xulosa chiqarish bor. Ideal yashash bor. Tarixdan xulosa chiqarish kerak. Tarixda yashab qolib bo'lmaysiz, o'tgan narsada yashab bo'lmaydi. Siz hozir yashashingiz kerak. Siz hozir uni masalan sevgan qizingizni olmagansiz, uni o'ylab yotganingiz bilan u boshqasini tagida o'ylab yotadi o'sha. Qo'pol qilib bo'lsa ham-da. Siz o'zingizni bilan yotgan deymizmi? O'zingiz bilan bo'lgan inson umrini bog'lagan, hayotini bog'lagan. O'tgan narsa, buzilib ketgan narsa hoziringizni buzishiga yo'l qo'ymang. To'ppa-to'g'ri. U buzilgan narsa buzilib ketdi. Bu yo'g'iga ta'sir qilmaslik kerak. Bu yo'g'i sizning ixtiyoringizdami? Bu yo'g'ini boshqacha qiling. Bu yo'g'ini boshqacha qilish sizning ixtiyoringizda. Keyin xohish haqida men Abdurahmon aka o'zi men Messining muxlisi emasman. Konkret Messi parast, boshqa parast emasman. Bitta narsani aytaman. Messi jahon chempioni bo'lishga loyiq edi va u shunga harakat qildi. Ya'ni inson loyiq bo'lgan narsasiga albatta erishadi. Messi, men o'zim dramatik uchrashuv bo'lgan ko'rganman. Messi yutqazgan, finalda yutqazgan. Germaniyada.
finalda Man yutqazdi. bu narsani umuman noto'g'ri deb bilaman, что odamlar aytadi-ku, что buni nimadir qilishdi, yutib berishdi, yevreylarga o'qiladi, bu qiladi, balo qiladi, batar qiladi. No. Bu narsalar kulguli, ya'ni bu narsalar bahona. Da Messi uchun 11 kishi harakat qildi, 10 kishi harakat qildi. Da no o'sha ruhni berib bildi. Liderlik kachesini berib bildi. Messi o'zi davay boss bo'lib gol uringlar demadi. O'zi borib gol uryapti. O'zi o'yinning eng yaxshi igroki bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. No, men tupurganim bor. Uni nima qilgan, nima qo'ygan? Uni o'sha namuna bo'ladigan joylarni olib aytyapman. Uni nima qilgan, nima qo'ygani faqat o'ziga foyda beradi-da. Boshqa kishiga emas, bizga emas, lekin tushunish kerak. O'shani kachestvalarini olish kerak. Men bitta narsani u kun ko'rdim, aytayaptiki, что Ronaldo Jahon chempionatida yoki Yevropa chempioni bo'lganda eng yaxshi o'yinchisi bo'lmagan, eng yaxshi bombardimon o'sha to'p urar bo'lmagan, assist bo'lmagan, lekin hamma uni ko'taradi. Chunki boss, davay deydi. Boss, gazini boss, o'ynalaring. Ruh berganda. Lekin nima uchun Messi jahon chempioni edi? Chunki u tortdi, komandani o'zi oldinga o'tib tortdi. Bu narsani qabul qilishimiz kerak. Chunki Copa Amerikaning eng yaxshi o'yinchisi Messi, Copa Amerikaning eng yaxshi gol urari Messi, Copa Amerikaning eng yaxshi o'yinchi o'sha o'yindagi eng yaxshi o'yinchilar o'sha nominatsiyada Messi. Jahon chempionatida ham xuddi shunday. Hamma o'yinlarning eng yaxshi o'yinchisi Messi. Tan olish ham kerak. Lekin man Ronaldo, Messi, BMW, Mers, Apple, Ballo, Bata bular narsalar hammasi chalg'itish uchun. Qiz shunaqa. Siz hayotingizda operator bo'lib qolasiz-da, bir kishining hayotini kuzatasiz. Bu o'zingiz hayotingizni siz glавный aktyor, sizga qarashlari kerak. Sizga e'tibor berish kerak. Siz boshqa kishiga e'tibor beryapsiz. Qanaqasiga u tupurgani bor, siz tonimaydi ham bu. Tonimaydan o'tib ketadi u. Akamiz ham. Da, tonimaydi. Aka Javohir aka, yaxshimisizlar deb bunaqa salom yo'llab qo'ymaydik. Da, yo'llamaydi unga nimasiga? Pul bo'lsa Messi ham ol, BMW ham ol. Boya siz aytdingiz-ku, saxiylik va baxillik haqida gapirdik-ku. Inson qachon saxiy bo'la oladi? O'ziga nisbatan saxiy bo'la olgan odam birovga ravo ko'ra oladi. Da. O'zingga ravo ko'rsang, o'zgalarga ravo ko'rasan. Da. Ya'ni o'zingizga saxiy bo'lsangiz, siz boshqaga ravo ko'ra olasiz. Endi bu narsaga men ozgina qanaqadir boshqacha yechim beraman. Inson egoizm kuchli bo'lib ketadi-da, o'ziga saxiy bo'lishi u egoizmda уже. Ya'ni tushundim, men bitta narsaga qo'shimcha qilmoqchiman. Egoizm bilan saxiylikning farqi bor-da, masalan, o'ziga nisbatan. Egoizm bu o'zini silishkim ko'p sevib yurish, o'ziga faqat hamma narsani yaxshini ravo ko'rish va insonlarni pastroq, kamroq e'tiborda bo'lishi. Bu narsa noto'g'ri. Ya'ni saxiylik qayerdan kelib chiqadi? Saxiylik bu tashqi muhitdan, bizning qadriyatlarimizdan, berilgan masalan o'zimizni nima his qilishimizdan, Qo'yib, bitta narsani tushunishimiz kerak. Inson qachon o'ylaydi? Inson biron tilni bilsa o'ylaydi. Ya'ni chaqaloq o'ylab bilmaydi, chunki bironta tilni bilmaydi, chunki bironta so'zni bilmaydi. So'zlar ifodalaydi. So'zlar orqali biz generatsiya qiladi miyamiz. Biz nima deyotganimizni keyin borib fahmlaymiz. Shu narsani ortidan masalan o'ylash boshlanadi, tilni bilsangiz. To'g'rimi? To'g'ri. Xuddi shunday bizga berilayotgan, ya'ni faqatgina gapirish emas, bizda hissiyotlar ham bor. O'sha hissiyotlarni ham biz o'rganamiz, xuddi tilni o'rganganday. Otamizdan, onamizdan va bu narsa bizga qadriyat bo'ladi, qabul qilamiz bu narsani. Hozir qabul qilmasak, masalan, Yevropaga borsangiz, Germaniyaga borsangiz, masalan, aytganda o'sha soat 9 kechqurun o'yinni taqlatib borsangiz, u hayron bo'lasiz sizga. Nima uchun kelding deb. Eshigini yopadi qaytib. Chunki ularga bu narsa qabul qilingan, что ertalab ishga borish kerak, 9 da mehmon kelsa, kutilmagan mehmonni kutmaydi. Bizda farqi yo'q. Bizda uchun отдельный mehmonxona bor, mehmon uchun отдельный ko'rpacha, отдельный yong'oq, pista, mayiz, отдельный bola o'tirmaydigan divan. Da. O'zi masalan polda yotsa ham mebelda o'tirish kerak mehmon. То есть bizning qadriyatimiz shu. Bizning mentalitetimiz shu. Qabul qilingan narsalar shu-da. Bola nimani ko'rsatib qabul qilinsa, o'shani berilsa, o'shani qabul qiladi. O'sha uchun bu narsa ko'proq ta'sir qiladi. Faqat o'zbeklarda mehmon otangda yo'q. Da. Bu narsa qabul qilinganda, o'sha uchun men aytmayman, что bu noto'g'ri aytyapti, bu to'g'ri aytyapti. Hammaning o'zicha fikri bor, o'zicha qarashi bor.
No, biza farzandlarimizga bizga kelgan narsalarni yetkazishimiz kerak. Bizga kiritilayotgan emas. Bizga hozir Yevropani nafasi kelyapti, bizga Amerikani nafasi kelyapti, ha? Svobodniy отношение, qizlar ochilishi kerak, qizlar bu bo'lishi kerak, независимый bo'lishi kerak, o'zini qoplashi kerak. Finansiy qoplab bo'ladi. Bu kirali yukidan ozod bo'lish kerak Da, deyishadi. boshqa shamollar kelyapti. Bizga tiqilayotgani emas, bizga kelgan qadriyatlarni berishimiz kerak. O'tib kelgan avloddan avlodga, asrlardan asrlarga. Gordost. Bolam, hech qachon g'ururingni, nomusingni, o'ringni hayotingdan pastga qo'yma. Deyish kerak bolaga. Tushuntirish kerak. Keyin so'raydi, ota, o'r nima? Nomus nima? G'urur nima? Siz tushuntirmasangiz bolangizga kimdir tushuntiradi. Tushuntiradi. U narsani o'zi xohlaganday qilib tushuntiradi. Da. Shu narsalarni tushuntirish kerak. Qilayotgan xatti-harakatiga bee'tibor bo'lmaslik kerak. Mana bitta narsani aytaman. Что ko'p kishi bitta oila bilan ko'rishganman, unikda bolam bor, menga birontasi qaramaydi degan. Achchig'is kelmasin, tog'a dedim. O'sha bobo dedim, achchig'is kelmasin. Siz o'zingiz yaxshi tarbiya bermagansiz, e'tibor bermagansiz. Ha, 12 ta bola bo'ldi, tashvishi ko'p bo'ldi. Okey, u sizning problemangiz. Siz u narsani istadingiz. Ya'ni tayyor bo'lish kerak edi u narsaga. 12 ta bola qilishni endi qo'pol qilib aytamiz. 12 ta bola tug'dirishni eplagan odam. Bitta narsa, ota bo'lish bor, Javohir. Otalik qilish bor. Hayvon ham ota bo'lib biladi. Xuddi shunaqa. Men bitta narsa, bu jamiyatni poydevori oila. To'g'rimi? Bir kishidan nimadirni kutib yashashi noto'g'ri. U chestni emas, meni chestni. Bitta narsa, nomardga mard bo'l deganlar-da. Siz o'zingizni biling, mard bo'lavering. U nomard, men ham nomardman. Nima kerak? Xuddi shunaqa. Hamma vaqt o'zingizni biling, o'zingizni o'g'lingizni biling, o'zingizni bolangizni biling, tarafini olmang. Noto'g'ri qildimmi, noto'g'ri qilding deng. Mani otam soat 7-klass o'qisdim, mashinani bergan, Damasimiz bo'lardi, yashil Damas. Sut berardim men. Qishloqlardan. 7-klass. Ya'ni otamning o'zi 2 ta o'g'li bor. 2 ta o'g'li ham o'sha Damasga. Riskni ko'ryapsizmi? Qanaqa risk? Damasga ketyapmiz, qishloqlarda. Ba'zi yo'lni ko'ramiz. Haydashni o'rgatgan odam 7-klass bo'laman. Ketyapman yo'lda. Ukam mashinani yuvadi, bitta haydayapti. Shunaqa mashina chap ag'anab ketishiga sal qolgan. Stiklangan. Sal qolgan. Mashinalar kelyapti, nima bo'ldi, bu ko'rsa mashina ichidan 2 ta 5-klass, 7-klass bo'ladi, shu kelyapti, ular shokda. To'yis keyin dadamga aytganman, dada, nima uchun? Hayotni ko'rishing uchun. Xudo seni asraydi kerak bo'lsa. Ya'ni peshonangda bo'ri bo'ladi-da, men seni risk o'rgatgan, menga qana haydashni bilaman, hammasi shotga bo'lgan, keyin bo'lgan narsa. To'yis tarbiya shunaqa bo'lganki, bizda erkak kishini ixtiyoriga qo'yish kerak, uni qafasga tiqmaslik kerak. Erkak kishi svobodniy bo'lish kerak. Erkinlik erkakka yarashadi, ayolga emas. Qanchalik bu qo'pol bo'lsa ham, qanchalik yoqmasa ham bu haqiqat. Erkak kishiga erkinlik yarashadi. Ayol kishiga erkinlik yarashmaydi. Ayol kishiga qo'yib bersangiz, uni emotsiyalari juda ham ko'proq narsani. Chunki ayol kishi hech narsadan hech qachon rozi bo'lmaydi. Hech qachon. Erkak kishiga tinchlik kerak, ayol kishiga tinchlik emas, notinchlik kerak. Hamma vaqt. Ya'ni u baxtni nimada deb biladi? O'zi asli baxt nima? Ayol kishi uchun yaxshi eri bo'lishi, bolasi bo'lishi, to'g'rimi? Ular nima xohlaydi? Bu fitratida bor-da, kishini. Ayrimlar fitratida bor. Ayrimlari, конечно. Ayrimlar fitratida bor. Kimdir ko'rsin, u bilan tillalarni ko'rsatsin, ko'ylaklarni ko'rsatsin. Ya'ni ayol o'zini chiroyliligini ko'z kirishni yaxshi ko'radi, chunki go'zal mavjud. Bizga farqi yo'q. Bizga shu bitta podushka bo'lsa, televizor bo'lsa, yotaveramiz, tamom. Avazovxon aytadi-yu, erkak kishi deydi. Unaqa shampunni. Bosh shampun, oyoq shampun, oyoq sochiq. Erkak kishi bitta shampun olib yog'adi. Biz oddiylashtiramiz-da hayotni. Erkak kishi oddiylashtiradi. Oddiylashtirish kerak hayotni. Bitta narsa, hozirgi erkaklarimizga ayrim bir odamlar, o'sha erkaklarga bitta narsani aytaman men. Sizga aytaman.
judayam ayollashyapti, to есть zaiflashyapti. Da. Zaiflik erkak kishiga yarashmaydi. Chunki erkak kishining hayoti jangdan iborat. Maza nimada, kayf nimada? Faqat harakatda bo'lishda. Maza nimada, kayf nimada? Faqat protsessda, jangovar holatda bo'lish kerak. Erkak kishi bir kishidan kayf olish kerak emas, hayotdan o'zi uchun kayf olish kerak emas. Bir boshqalar oilasi, bolasi, xotini, onasi bu hayotdan lazzat olayotganini ko'rib, erkak kishi kayf oladi. Raqobatda bo'lish kerak. Da, faqat raqobatda, faqat jang. O'shanda erkak chistakan uni his qiladi. Bizning genimizda ham burada faqat bizning ota-bobolar urush qilgan-ku. Jang qilgan. Bu narsadan kayf olgan ular. To есть erkak shunaqa faqat mas'uliyatni bo'yniga olib, charchadim, oyog'im og'ridi, balo bo'ldi, qizlar make-up qiladi-ku. Ko'rganmisiz? Erkaklar o'zini masalan, meni ertalab qiladigan ishim shunday sochimni даже shona qilmayman, bunday taroq qilmayman shu sochimni. Oppa, tamom. Men tayyor. Meni xarakterim erkak bo'lish kerak. Meni yuzlarim chiroyli bo'lib, nima kerak bunaqa narsa? Hozir she'rni olsalar, she'rni olib, chiroyli qilib parikmaxirga, chiroyli qilib soch chaqolchalarni taxlab, bantikcha qilib qo'ysalar-yu. Oldiga tushunar ekan. Nima uchun she'rni biz yaxshi ko'ramiz? O'zi bo'lgani uchun-da u darsga turadi. O'zi erkaklar ham o'zi bo'lish kerak. Ayollarni qanaqadir prinsiplarga qarab o'zgarish kerak emas. Obraz bo'lganda ham erkakcha obraz bo'lish kerak. Da, men o'sha bir joyga aytdim, что o'zim aytgan joyga, что zaif erkaklarni e'tibori ayollarda bo'ladi. Ayollarning e'tibori kuchli erkaklarga bo'ladi. Kuchli erkaklarning e'tibori faqat o'zining missiyasida bo'ladi. Xuddi shunaqa. Faqat e'tiboringni o'zingga qarat, toki boshqalarning e'tibori senga qaralmaguncha. Tamom. Respekt. Hozir meni bilasizmi, что Instagramga ko'rasiz-ku, qancha qizlar yozadi. Qanchasi yozadi. Da. Ikkinchi xotin deb boshlaganim qanchasi yozdi. Takliflar bo'ldi, men o'qidim. Qancha? Men shok. Lekin nechtasi erkak kishi ham bo'lishi kerak. Bilmadim. Hozir shunaqa paydo bo'lgan. Manga yozyaptimi shu narsani? Men unga yozyapman. To есть manga o'sha bu narsalar qiziq emas. Xuddi shunaqa. To есть siz nimadir kutgan vaqtingiz o'sha narsa kelmaydi, kutmagan vaqtingiz keladi. Отношенияda ham xuddi shunaqa-da. To есть men kimnidir o'sha kutmagan vaqti hayotiga paydo bo'lib keladi insonni. Keyin o'sha insonga muhtoj bo'lgan vaqtda o'sha odam tashlab ketadi. O'sha uchun faqatgina barcha munosabatlarda qonun qoidalar bo'yicha ishlash kerak. Ya'ni sizni prinsiplaringiz bo'lishi kerak. Prinsip qo'ya olishingiz kerak. Aka-ukagarlikda ham, do'stgarlikda ham, boshqalarda ham prinsip bor baribir. Istaysizmi, istamaysizmi bor. Yo'q deb o'ylashingiz mumkin, bor. Sizga tegadigan narsalar bor. Sizni kidal qilib ketsa, siz yana do'stim deb o'tirib bilmaysiz-ku. Sizni masalan orqangizdan gapirsa, men do'stim deb bilmayman, qaysiki meni orqamdan, meni sha'nimni xuddi meni oldimda saqlaydiganday saqlamasa, do'stim. Men uni do'st demayman. Men do'st deb bilishim uchun u meni faqatgina tepaga qarab ruhlantirish kerak. Men do'stim uchun qanaqadir manfaat bermasam, uni oilasi uchun, bolalari uchun manfaat bermasam, qanaqadir uni o'sishi uchun manfaat bermasam, u menga unaqa do'stlik kerak emas. Da. Men u bilan faqatgina do'stlik degani men biznesni nazarda tutmayman. Do'stlik bu bir-birovni o'sishiga sabab bo'lish. Xuddi shunaqa. Menga o'tirib, simichkani cho'qib, pivo ichaylik, boshqa qilaylik degan do'stlar kerak emas. Menga, hayotimga, oilamga manfaat beradigan bir-birovimizga tayanch bo'ladigan insonlar kerak. Shu do'stlik. Siz to'g'ri qabul qiling. Sizga kelib kelajak o'sha yoshligingizda birga o'tirgan do'stlaringiz bor-da, to'g'rimi? Ular faqatgina ular bilan o'tmishdagi o'tgan narsalarni gapirasiz, lekin o'tmish o'tib ketdi, kelajak bor. Siz bilan faqat dunyoqarashi bir xil insonlarni topishingiz kerak. O'shalar bilan o'sasiz. Bu haqiqat bu. Endi bu meni yoshligimdan do'stim, bu men bilan endi birga katta bo'lgan, biza bog'chaga birga bo'lgan, maktabga birga bo'lgan. Okey, birga bo'lgan, uni hurmatini boshqa joyga qo'y. Lekin u degani emas, что sen agar rozi bo'lishing kerak, u bilan faqat shunaqa o'taversa hayoting, shu hayotga rozi bo'lishing kerak, что qo'yga qo'yib ketishingga. Iloji yo'q.
Siz faqat do'stlaringiz bilan nimadirni ustiga ishlashingiz kerak. Nimadir faqat ideyalarni ustiga ishlashingiz kerak. Nimadir qilsak nimadir bo'lishi kerak, nimadir o'tirib ana u kinoni ko'rdingmi? Ana u Sobir akani eshitdingmi? Bobur akani eshitdingmi? Qayyum akani eshitdingmi? Messi nima qildi? Ronaldo nima qildi? O'zi avtoblogerlar chiqadi-ku. Bu diskani qo'yaymi? O diskani qo'yaymi? Men tupurganim bor, qaysi diskani qo'yasan? Odamlar kirib, aka buni qo'ying, uni qo'ying. Hayotda ma'no yo'qda, maqsad yo'q. Diskani ham muhokama qilalarmi? Diska-ku. Hayotda undan Vaqting o'tib ketyapti. Da, hayotda undan muhimroq bo'lgan narsalar bor. Do'stlar, aytinglar, Equinox chiroylimi? Kim nima chiroylimi? Tupurganim bor, nima mashina-ku. Loq qilishyapti-da, insonlar bu narsaga uchyapti. Sen mehnatni qil, zo'rini qil. Senga Equinox ham kerak emas. Boshqasi ham kerak emas. Borasan, olasan lyuboyni, istaganingni. O'sha vaqt ko'rasan. O'ziga yo'q, baholab yotibdi uni. Sen luchi uni mishtat qilib, og'zingni suvini oqizib o'tirganda harakat qil, tamom. Borasan o'shanga. Hech qachon bu narsadan tan olish kerak-da, bu haqiqat. Men bu o'shanaqa masalan narsalarga u biznesda dal bizlaha жизнь плоха. Loqlar bor, unani absujat qiladigan o'shalardan foydalanishadi ular. Lekin odamlar ongini ochsa, masalan hozir vaynerlarni kam ko'rishadi deyapman, odamlar ongi ochilyapti. Ta'sir qilib bilyapmiz. Qanaqadir беспонтовый polikni absujat qiladi. Polik. Oyoq tagida bo'ladigan narsa. Polik. Chexollarni absujat qiladi odamlar. Освежитель. Shokdaman, tamom. Bu narsalarni ko'rasiz-ku. Endi yoki men boshqa joydan kelganda tushunaman o'zimni yoki men hayotda bu narsaga normal qabul qilib bilmayman. O'zingizga komfort beradigan любой narsani qilishingiz kerak. Faqatgina komfort bermaydigan zonadan chiqib, nima degani? Tushuntiraman. Agar siz birinchi marta zalga borsangiz, o'zingizni boshqa sportsmenlardan kuchsizroq his qilasiz, lekin u yerda siz o'sasiz. Aniq 100%. Agar siz bibliotekaga borsangiz, boshqa o'qiyotgan insonlarni ko'rsangiz, ulardan bilimingiz kam deb his qilasiz. Bu narsani his qilasiz, lekin bilasiz, u yoqda ilmingiz ko'tariladi. Ya'ni siz o'zingizga noqulaylikni his qilyapsizmi? Demak, u yerda o'sasiz. Siz o'zingizga yoqmaydigan joydamisiz? O'sasiz. Tan olish kerak. İstaysizmi, istamaysizmi, urug' yerdan chiqqancha, o'sha bambuk deyiladi-ku, bambuk yerdan unib chiqadi-ku, 5 yil vaqt ketadi. O'sha urug'ni yorib, yerning ichidan chiqishigacha. Lekin chiqqandan keyin 90 kunda necha metrlab o'sib ketadi. Shunaqa. U narsani sabr kerak. U narsaga tushunish kerak. Komfort zonadan chiqish degani shu. Disiplina nima degani? Disiplina bu hozir nima istayotganingiz va aslida nima istayotganingiz o'rtasidagi farq. Bu tanlovingiz. Disiplina bu tanlov. Qaysini tanlasangiz o'shani bir qilasiz. Disiplina aslida nima istashingizni tanlashingiz. Shu narsadan tushunib olsangiz, o'zingizga hayotda oson bo'ladi. Bugun qildim, ertaga berdish bu qullik. Shunaqa. Tan olinglar buni. Vaqtida Rimda qullar ishlatilgan va qullar qo'zg'alganidan so'ng qullarga boshqa xil yo'nalish topib berilgan. Ya'ni ularga o'sha yotib turgan joyi va ovqatlari uchun yetadigan pul berilgan va ularning ixtiyori bilan qaytib ishlatilgan. Ya'ni oylik. Oylik. Bu narsa fakt. Bu protsess, nima deyiladi bu? Progress qullikda, ya'ni zamonaviy qullikni ko'rish. Zamonaviy qullar. Vaqtda pul berilmagan qullarga faqatgina yotoq joyi va ovqat berilgan. Hozir nima bo'lyapti? Faqatgina oyligingiz yotog'ingizga va unga yetmasligi mumkin. Lekin insonning o'zi rozi bo'lyapti. Shunga. Bu narsa shunday, ya'ni o'zini roziligi bilan ishlatamiz deyilgan. Chunki inson o'zi rozi bo'lib ishlasa ko'proq effekt beradi. Ya'ni uni qul qilib ishlatgandan nevigidna uni, chunki u ishlamasdan ishlaydi. Bu yerda o'zi istab ishlaydi bu narsaga. Xohishi shunda. Masalan, siz men bilan ishlayapsiz-ku, men xursand bo'lgan joyim bugun risk olishni tushundingiz. Nima uchun aka dedingiz? Risk olaman men ham. Chunki tushundingiz, risk bu o'stiradi odamni. Tushundingiz, что
siz bir o'zingiz qilib bo'ladigan narsani kamligini va juda ham ko'proq komanda bilan qilsangiz va o'zingiz kamroq harakat qilib ko'proq pul ishlashni tushundingiz. Ya'ni men shundan xursandman. Ya'ni meni xatti harakatlarimdan nimadirlarni tushundingiz. Va bu narsalarni qo'llayapsiz, tushunish emas. Ideyaga tupurganim bor. Hammada ideya, menda ideya bor. Boshqasi o'shani realizatsiyasida hamma gap. Men kosmosga uchadigan mashinani ideya qilishim mumkin, lekin o'shani hayotga qo'yilamasam, u ideya puzer. Tatbiq qila olmasangiz. Da. Puzer u narsa. O'sha uchun menga realniy doказательство kerak. Men bu narsani bugun ko'rib juda xursand bo'ldim. Bu narsani o'sha hamkasblarimiz aytdi-ku sizga, что Javohir aka, siz haqingizda juda ham iliq narsa gapirdilar, lekin men aytishga qo'ymadim bu narsani. Aytmaymiz ham bu narsani sizga. O'ldirsangiz ham, boshqa qilsangiz ham ular aytmaydi. Lekin men shundan xursandman. Что siz не только tushunyapsiz, targ'ib qilyapsiz hayotingizga. Qo'llayapsiz o'sha narsani. Bu narsa уже razницasi boshqa. Boshqa уровень bu. Buni tushunmaydigan insonlar bor. Buni tushunishga harakat qilish befoyda, chunki aytdim-ku, что bizlar bitta valnada emas, bizning dunyo qarashimiz bitta emas. Fikrlashimiz bitta emas. Men uchun masalan pul resursday bo'lsa, u uchun pul bu hayot. Bu hayot bo'lishi mumkin. Da, uni qarashlari pulga boshqacha bo'lishi mumkin. Meni qarashlarim boshqacha bo'lishi mumkin. Biz uchun molni so'yib yeyaveramiz biz. Hindistonliklar unga sig'inadi. O'sha uchun bu narsa u fakt boshqa narsa. Tasavvur boshqa narsa, yondashuv boshqa narsa. O'shani tushunish kerak. To'g'ri. Abdurahmon aka, endi mana shu joyida eng dolzarb mavzu. Haqiqiy erkak siymosi. Ya'ni haqiqiy erkak o'g'il bola. O'sha o'g'il bola ko'p kishiga qiziq, qanaqa bo'lishi kerak? Ideal yo'q. Hammaning o'zining kamchiligi bor. No. Asosiy tushunchalar bor. Aytganimday, g'urur, or, nomus faqat birinchi o'rinda turishi kerak erkak kishi uchun. G'urur, or, nomus bu qaratilgan bo'lishi mumkin, prinsiplarga, oilasiga nisbatan, vataniga nisbatan bo'lishi mumkin, so'zlariga nisbatan bo'lishi mumkin. O'sha narsalarni ushlab bilish kerak erkak kishi. Birinchi o'rinda. Gapiga javob bera olish kerak. Qaytmaslik kerak. Tan olib bilish kerak. Noto'g'ri aytdim deyish kerak. Yo'li haq bo'lsa qaytmaslik kerak. Nohaqni ko'rdiki gapirish kerak. Bizlar bitta narsani tushunishimiz kerak, o'smir yoshdagi insonlar borku, bolalar, ular haqiqatga ko'proq moyil insonlar bo'ladi. Bizlar chunki hayot bizani zarbalar bilan tayyorlab qo'ygan-ku ota-onamizni. Mayli, nohaq bo'lsa ham hayde, zarar yetkazsan. Nima uchun nohaq bo'lsa haydash kerak? Nima uchun? Faqat возрастda 3 yosh. Nima uchun? Chunki o'sha vaqt isyonkor bo'ladi-ku. U payt haqiqatga moyil u inson. Nima uchun meni haqoratladi deydi. Nima uchun? Nima haqqi bor? Nima uchun sizni so'kdi? Nima uchun sizga bunaqa muomala qildi boshlig'iz deydi. To'ppa-to'g'ri aytayapti. Lekin biza qanaqadir hayot bosimlari, hayot tomondagi qo'yilgan bizga chegaralar orqali bolani tinchlantiramiz, как будто biz to'g'ri o'ylayapmiz, uni to'g'ri o'ylayapti. Bitta narsani, haqiqatni qaytmaslik kerak. Nohaqlikni ko'rdiki, agar iloji bo'lsa tanasi bilan. Iloji bo'lmasa tanasini tili bilan. Unda ham iloji bo'lmasa, qalbi bilan protiv turish kerak. U tomonga o'tib ketish kerak emas. To'g'ri. U tomonga nohaqlik bu yoqda ozgina g'alaba qozonyapti, значит o'tib Devorcha past. To есть erkak kishi o'zini gaplariga turishi kerak. Erkak kishi qo'yish kerak. Prinsiplarim nima? Pul, moddiyat, erkaklik, kuchim, jismoniy kuchim kerak. Chunki jismoniy kuch kerak emas, qonun bor, balo bor, batar bor, armiya kerak emas unda. Armiya nima qiladi? Armiya kerak. Urush bo'lmasdi unda. Insonlarda bu narsa bor fitratda. Erkak kishini kuchli bo'lishi kerak erkak kishi. Puli bo'lishi kerak. Kuchli bo'lishi kerak. Bu narsa fakt. Pul, kuch va oxirgisi ilm bo'lishi kerak, bilim bo'lishi kerak. Qaysidadir nuqsoni bo'lsa, o'sha tomondan yeyishadi. Ya'ni qasr bo'lsa, uni qaysi
o'sha tomonni qaysi darvozasi kuchsiz bo'lsa, birinchi o'sha yoqqa hujum qilinadi. Men istamayman shu mani pul tomonidan qisib kelishsin, mani kuchsizligimdan foydalanishsin yoki mani bilimsizligimdan foydalanishsin. Men o'sha uchun siz ham bilasiz, faqat harakat qilaman, kuchni ham bir tarafda ushlashga, bilimimni ham ushlashga, pulni ham ushlashga. Lekin agar ko'proq qarasak, sirazi men yo'naltiriladigan savollardan qochishadi insonlar. Men siz bilasizku, masalan, ommaga chiqarmagan savol javoblarimiz bor. Meni ko'rib turibsizlar, ha? Da. Boshlasam, kuchdan boshlama deydi. Sen kuchlisan-da deydi. Kuchlisan-da deydi. Sen nima uchun kuchli emassan? Yaqinda bo'lgan voqea puldan boshlamang-da deydi. Puldan boshlamang-da. Sizda puli bor aka. Sizda pul bor-da deydi. Nima uchun pulni ko'rsatish kerak? Da. Sen kelyapsan. Okey, senda nima uchun yo'q? Siz hamma tomondan tayyor bo'lishingiz kerak. Ilmdan ham, bilimdan, o'sha ilmdan ham, puldan ham, kuchdan ham. Faqat pulim bor deb, pul bo'lsa bo'ldi deydi-ku, u narsani to'g'ri. Ertaga hech nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Masalan, Falastindagi hodisalar, Ukrainadagi hodisalar, masalan bu avvalambor bu narsalarga qarshiman bo'lishiga, lekin masalan hayot bu. Bo'lib qolsa yoki armiya kerak emas aytdim. Siz o'ylayingizni himoya qilishingiz kerak. U yerda sizni pulingiz rol o'ynamaydi. Bu non yo'q-yo'qqa sizni pulingiz hech kim kerak emas. Yoki bilimingiz bo'lmasa, sizni любой oqimga ergashtirib ketishadi. Ya'ni uch tomondan qattiq turishingiz kerak. Mana o'shalarga protivman. Men bilimim bo'lsa, pulim bo'lsa bo'ldi, hayot bizni qon. Men shunaqalarni tushunmayman-da, Javosh. Aytadiki, что men hayot o'sha davlatning qonun qoidalari bor, o'sha mexanizm bor, boshqa bor, organ bor, boshqa bor. Urushasiz-ku, borib yozib beradilar, davlat ko'rib bersin. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar ko'rib bersin. Lekin xotinini ushlab oladi-ku, biron boshqasi bilan. Borib uradi. Nima uchun xotinini ushlagan vaqtda huquq muhofaza qilish ko'rib bermasin uni? Chunki kuchi yetadi xotiniga. Sizga kuchi yetmaydi. Boshqa instrumentdan foydalanish kerak. Qo'liga tushgan narsa bilan hujum qilmoqchi bo'ladi-da. Bu narsa chora izlash deyiladi. Bu fakti, что qilib bilmagandan boshqa narsaga yopishadi. Tushunyapsizmi? Nima uchun asl joyga, o'sha kuchi yetadigan joyga qilmaydi buni. O'zini dominatsiyaligini surmoqchi bo'ladi. Urmoqchi bo'ladi, o'zini kuchini ko'rsatmoqchi bo'ladi. Lekin o'zining kuchini yetmasa, pas deydi, pasman. Davlat bor, organ bor, boshqa bor, shantaj boshlanib ketadi. To есть ikkiyuzlamachilik. O'sha uchun erkak kishi tayyor bo'lish kerak, любой narsaga. Sizni qadingiz baland. Men bilaman qadi past bolalarni qanaqa urishadi. Urush degani u tayyor bo'lishing kerak, любой moment jang bo'lib qolishi mumkin. Любой moment xotininga bir kishi gapirib qolishi mumkin. Любой tarafdan tayyor bo'lish kerak inson. Tayyor bo'lsa, o'sha uchun hamma tomondan tayyor bo'lish kerak. Erkak kishi 3 ta prinsipga javob berishi kerak. Ilmli, bilimli bo'lishi kerak. Diniy, dunyoviy, pullik bo'lishi kerak. Pul tomondan, moddiyat tomondan baquvvat bo'lishi kerak va kuch tomondan o'zini himoya qiladigan, хотя бы oilasini himoya qiladigan darajada kuchli bo'lishi kerak. Mana shu men uchun erkak kishi. O'g'il bolaga mana shu 3 ta narsa kerak. Endi so'ramoqchi edimiz, nima kerak deb. Javob berdingiz. Gapidan, haqiqatdan qaytmaslik kerak. Nohaqlikka birinchi o'rinda tanasi bilan, bilmasa tili bilan, bilmasa qalbi bilan qarshi turish kerak. G'ururi bo'lishi kerak. O'limidan ko'ra g'ururni yuqori qo'yish kerak. Shunda erkak bo'ladi. O'rnimiz degan tushunchalar bo'lishi kerak. Mana shu. Abdurahmon aka. Bitcoin dekadasini ko'rdik. Ya'ni Bitcoin davrini ko'rdik. Orqasidan boshqa altcoinlar ham, boshqa kriptovalyutalar ham ergashib kelyapti. O'rtada har xil yilni tendensiyalari bo'ldi, har xil yilni o'zini trendlari bo'ldi. Sizningcha 24-yilni oxirida trend nima bo'ladi? Bitcoinning tarixi nima bo'ladi? Bitcoinning tarixi nima? Bitcoinning kelajagi nima bo'ladi? Biz nima kutyapti oldinda? Kriptovalyutani haqida gapiramiz, qarang. Hozirgi kunda muhokamalarga sabab bo'layotgan o'sha $100 tushib ketishi, boshqa krizis, boshqa. Bitta narsani tushunish kerak, что bozor tomonidan olib qarasak, iqtisodiyot tushishi, o'sha S&P 500 da ma'lum bo'ladi, boshqa S&P 500 ni
o'sha bitcoin bilan korrelyatsiyalari yaxshi bo'lgan, no hozirgi vaqtda tafovuti paydo bo'lgan masalanda bu narsa iqtisod ekonomika tushsa, masalan, fond bozori juda ham kattaroq tushib ketadi, masalan, pastroq tushib ketadi. Xuddi bitcoin 10% tushsa, altcoinlar 40% tushib ketadi-ku. Xuddi shunday ekonomika tushsa, masalan, dollar 10% ga tushsa, masalan, endi u katta, u 10% u strashniy. Juda ham katta. Masalan, tushib ketsa, masalan, fond bozori 40% ga qulashi mumkin-da. Juda katta qulashi mumkin. O'sha uchun baribir yo'qotish pozitsiyasini bilgan investorlar lutchi kamroq yo'qotish uchun dollarga o'tib bo'lishadi. Cash, ya'ni o'sha pulni saqlashga o'tib bo'lishadi. Chim aksiyalarda, assetlarni saqlash uchun. No, biz biladigan bu inflyatsion narsalar, ya'ni bu ko'paytirib bo'ladigan narsalar, o'sha uchun deinflyatsion narsalarda, ya'ni assetlarda juda ham potensial baland bo'ladi ko'tarilishga. Masalan, tilla, bitcoin, bularning xususiyatlari parallel. Da. Bular ko'tarilishga mo'yilligi bo'ladi. O'sha uchun agar krizis tomonidan boshlansa, da o'sish juda ham katta bo'lishi mumkin. Agar o'sha bizga kutayotgan o'sha Amerikaning prezidentini kriptovalyuta ishqibozlari juda ham ko'p kuchayotgani Tramp. No, Kamala Harris ham o'sha harakatlardan boshlagan, inflyuenserlardan nima qilsa bo'ladi, nima что bilyapti, kripto jamiyat ko'p. Amerikada kriptoni yaxshi ko'rishadi, chunki u daromad tez topishning oson yo'li va juda ham ko'p dokazat qilib bergan. Amerikada juda ham ko'p millionerlar bor. O'shaning orqasidan community katta, Kamala Harris ham harakat qilyapti demokratlar tomonidan. Va o'sha uchun agar qanaqadir bizga ikki tomondan ham pozitiv bo'lishi mumkin, lekin Trampning kelishi bu juda ham yaxshi omil bo'ladi biznes tomonidan, boshqa tomonlardan olganda. Boshqa davlatlarning valyutalari dollarga nisbatan tushib ketadimi deyish mumkin yoki ko'tarilib ketadimi deyish mumkin. Yo'q, ekonomikaga deysiz. Bu o'sha davlatning ekonomikasi tushib ketsa, bu narsa tafovut paydo qiladi. Все равно, да. Bu degani emas, bittasi tushsa, bittasi ko'tariladi. Bu qaysi davlatda qanaqa ekonomik holatda, bizlarni любой narsa kutishi mumkin. Masalan, Tayvan bilan bo'layotgan hodisalar, Xitoy-Tayvan hodisalari, masalan, bu yoqda Eron bilan bo'layotgan ziddiyatlar, u yoqda Rossiyaning urushlari avj olib ketdi. То есть, черный лебедь любое время bo'lishi mumkin, ya'ni qora lebedь, oqqush, qora oqqush. Любой moment bo'lishi mumkin. Endi krizisdan qanday qilib chiqib ketish yo'llari, masalan, o'sha qanaqadir biza krizis degan vaqt faqat katta muddat 2008-yil emas, o'sha 2021-yilda ham bo'lgan bu narsalar, shu pandemiya davrida o'sha bitcoin o'sib ketgan davrlar nima uchun? Chunki Amerika juda ham katta pul oqimini pichat qildi, o'sha tiqdi bozorga, что как говорится, что mashinaga o'sha benzin quyganda, что ekonomikani yurg'izib yubordi. Da, buni ortidan pul ko'paydi, pul ko'paygandan keyin yog' deyiladi, что jir deydi-da, buni jir paydo bo'ldi, odamlar qimmat o'sha nima uchun Gucci, nima Louis Vuittonlar ko'payib ketdi. Chunki odamlarda pul paydo bo'ldi, odamlar yaxshi narsani sotib olishni boshladi. Umrida o'sha vinolar ketmagan bo'lsa, ketishni boshladi, bitcoin sotib olishni boshladi, любой narsani sotib olishni boshladi, любой narsa ko'tarildi. No, bu narsa baribir borib kontrol qilinadi, borib hayga yetadi va глубокий korreksiya bizani kutadi. Chunki juda ham katta o'sishdan keyin tushish bo'ldi, ana 15 minggacha tushib ketdi. Bu narsani ko'rishimiz mumkin. Bu narsani qanaqa aytsam, bu narsani ta'siri asta-sekinlik bilan bilintirib kelaveradi o'zini-da. Lekin bu narsaga tayyorgarlik ko'riladi. Amerika trend qo'yishi davlat, ular juda ham ko'p shartnomalar, tilla, boshqa neft, boshqa tomondan bu narsalar biriktirib qo'yilgan. Ya'ni bitta narsani tushuntirishimiz kerak, bu haqiqat, что yuan bu keyingi valyuta boshqa yo'q. Bu narsani to'g'ri. Yuan qarangda, что Xitoy o'zining ekonomikasi uchun pul ishlab chiqaradi. O'sha yalpi ichki mahsulotdan va yo'ldan kelib chiqib pul ishlab chiqaradi. Chunki o'sha balansni ushlash uchun, qiymat tushib ketmasligi uchun. Agar u o'sha boshqa davlatlar uchun, masalan, MDH davlatlari uchun, Eron uchun yoki arablar uchun pul ishlab chiqarishni boshlasa, bu katta ugroza. Agar u narsani ko'tarib bilmaydigan qanaqa miqdorda basen deymiz, pullar bo'lmasa, davlat bu narsani ko'tarilmasa va Xitoyga obratni qaytib kelishi mumkin. Ya'ni Xitoy bozori o'zi 2 trillion masalan, 10 trillion yuanni ko'tarib bilsa, masalan, u 100 trillion pul chiqarib qo'ygan, noxos agar qaytib kelib qolsa, u juda ham katta tushishga sabab bo'ladi. Da, Visa bor edi, buni o'rniga Union Pay bor, Swift'ni o'rniga deyishadi. No. Faqatgina bu bilan kontrol qilib bo'lmaydi. Bu narsani kontrol qilib bo'lmaydi. O'sha uchun bu narsaga juda ham katta tayyorgarlik kerak. Bu narsa uchun birlashish kerak. Bu juda ham katta. Jahon moliya banklari qarzlarni o'sha
dollarga berishgan, boshqa u juda ham ko'p narsa. То есть biza просто olib almashtirib qo'yib qilib bilmaymiz. O'sha uchun dollarning dominatsiyasi juda ham kuchli. Amerika bu narsani yaxshi biladi. Shu uchun biz bilishimiz kerak, hali dollar o'zini kuchini ko'rsatadigan, dollar u yil ham oxirida dollar bunday bo'ladi, o'zini kuchini ko'rsatadi. Shunaqa bo'ladi. Da, bu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak, что endi bitta narsa, Amerika trend qo'yuvchi deydigan, Amerika o'sha Bitcoin как analiz bildi, odamlarga kirdi, odamlar tushundi, Bitcoin nima, kriptovalyuta nima tushundi, bu ortidan raqamli valyutalar kirib chiqadi. Ya'ni kelib chiqadi. Buni ortidan men tushunmayotgan bo'lishingiz mumkin, qayta ko'ring. Bilaman, chunki sizni kelajagingiz haqida 5 yil, 10 yildan nima bo'lishi taxminan aytib beraman, что bu raqamli valyutalar kirib kelyapti. Buni yaqqol misoli USDT. Bilasiz, shu necha yildan beri USDT ga qarshiman, keyingi medvejniy rynok keyingi tushib ketish. Eng katta yolg'on. Shuni ortidan FTX ortidan, ya'ni USDT da boshlanadi deyapman. Ya'ni har qanday raqamli valyuta bu kriptovalyuta emas. Lekin har qanday kriptovalyuta bu raqamli valyuta. Hozir biz biladigan USDT bu oddiygina raqamli valyuta. Bu kriptovalyuta emas. Kriptovalyuta bu maxfiy valyuta degan. Hozir maxfiylik уже bizdan olib bo'lishdi bu maxfiylikni. Banklar olib bo'ldi, уже keyin ana men necha marta aytganman, buni oldingilar ham aytganman, что har bitta davlat o'zini собственный birjasini ochishni boshlaydi, kripto birjasini. Nima uchun? Kirib chiquvchilarning kimligini aniqlash uchun. Agar unaqa qilsa kriptovalyuta degan narsa qolmaydi, hammasi raqamli valyuta bo'ladi, ya'ni boshqaruv asosida bo'ladi. Buni ortidan masalan CBDC ni joriy qilishadi, o'sha birjalarda CBDC degan narsa chiqadi, ya'ni Central Bank Digital Currency. Bu narsaning ortidan totalniy kontrol boshladi va biza biladigan hamma pul ko'rinishi raqamli ko'rinishga keladi. Va buni ortidan kontrol boshlanadi. Nazorat, kuchli nazorat. Pul programmalashtiradi. Pul masalan shu territoriyada qarzingiz bo'lsa, masalan Buxorodan chiqib kelsangiz yoki Toshkentdan chiqib kelsangiz, o'sha sizning balansingizdagi pullar ishlamaydi. Yoki limit qo'yiladi, masalan 100 litr benzin bir oyda olishingiz mumkin. Siz borib 101 litrga olishga pulingiz bor, lekin sizga ololmaysiz. Da, chunki uni olish uchun tushunishingiz kerak. Insonlar qatlamlarga ajralilyapti. O'sha uchun hozirdan harakat qilish kerak, teparoq chiqishga, tushunishga, kripto bezopaslikni tushunishga, qanday qilib ushlashga tushunish kerak. Hozir manerani o'sha uchun bloklab tashlashyapti. Masalan, Zcash-ni qanaqadir notlarni polностью bitta notni o'zi ushlasangiz, masalan, maxfiy yurishingiz mumkin, lekin rano или поздно baribir borib sentralizovanniy birjalarga ulanganingizda yoki o'shanaqa insonlar bilan oldi-berdi qilganingizda sizni kimligingizni aniqlab olishlari mumkin. Amerika bu uchun on-chain analitika uchun juda ham katta pul tiqyapti. Maxfiylik uchun juda ham katta pul tiqyapti. Maxfiylikni ochish uchun. Keyingi 10 yillikning asosiy maqsadi Amerika uchun dollar emas, bu CBDC bo'ladi. Bu narsani Rossiya boshlab berdi. Rossiyadan ortidan o'sha sifrovoy rubl kelib chiqdi. Tushunish kerak, bu narsani baribir Amerika Bitcoinda ham, boshqasida ham baribir qo'li bor. Men shunday fikrdaman. Amerikaning qo'li bor bu narsada, trend qo'yib berishda, boshqasida, что bu qanaqadir analiz edi. Insonlarda usta qilingan analiz edi. Qanaqadir miqdorda hozir Bitcoin ham anonim deb bo'lmaydi, boshqasi ham anonim deb bo'lmaydi. O'sha uchun kripto bezopaslikni yaxshi o'rganish kerak, tushunish kerak. O'sha ular CBDC orqali ETF marhamat. Rano или поздно masalan Bitcoinni ETF chiqdi, Ethereum chiqdi, надеюсь, Litecoin'niki ham chiqadi. Bularni ortidan nima bo'ladi? O'sha ETF boshqa o'sha bilinyapti, kim qaysi assetni ushlayapti. To есть bu kontrolni olish. To есть bu kriptovalyutani o'sha davlat tomonidan, o'sha boshqaruv organlari tomonidan olish, banklar tomonidan olish. Ya'ni o'zi yomonlayotgan narsani o'zi egallab olyapti. Chunki insonlar tushunyapti. Peer to peer nima, inson bilan inson uchun shaxs kerak emasligini tushunyapti. Bu narsadan olib qochish kerak. O'sha uchun bu narsalar bizga yaxshi tushuntiriladi. Bu CBDC zo'r, CBDC bu zo'r, bu oson, qulay, to'lab ketaverasiz, marketing. Lekin bu hech qachon insoniyat uchun foyda bermaydi. Hozirgiday bo'ladi-da, что hozirgidan yomon bo'ladi. Nima uchun bilasizmi? Hozir masalan naqdga borib nimadir sotib olsangiz, masalan, hech kim kontrol qilmasligi mumkin, lekin представить qiling, sizni koshlyogingizdagi pullar qayerga borayotganini, qayerga siz dunyoni boshqarish uchun, dunyoni tushunish uchun siz pulni qayerdan qayerga borayotganini bilsangiz bo'ldi. Pulni qayerdan qayerga borayotganini bilsangiz bo'ldi. O'shani tushunasiz dunyoda nima bo'lyapti.
Agar sizni pulni qayerga rasol qilayotganingizni bilinsa, bu narsa totalniy kontrolga olinsa, siz bo'lib все. Bog'landingiz. Hozir masalan qayergadir masalan soat yo'sa, soatlar kelib chiqaveradi, ha? Ana sizni o'sha qanaqadir gaplashganingizni, messenjlaringizni kontrol qilishlari mumkin. Lekin pulingizni ham kontrol qilishsa-chi, bu totalniy deyiladi o'sha shuni. Tushunyapsizmi? Total control. O'sha narsa mutlaq boshqaruv, tabaqalanish juda ham kuchli bo'lib ketadi o'sha uchun men o'ylayman, что inson harakat qilishi kerak, что ilm olishi kerak, nima bo'lishini tushunayotgani uchun. Hozirgi vaqtda avvalgida emas, informatsiya ochiq, juda ham informatsiyalar ko'p ochiq. Masalan, Red nima qilyapti? O'sha bu narsalar aytayapman, bilasizlarmi nima uchun aytayapman? Sizlar uchun aytayapman. Bu ugroza men uchun. Lekin aytayapman. Hayot uchun xavfli. Men aytayapman. Men sezib turibman. Vanguard deydi masalan, BlackRock nima uchun deb savol berish kerak. Pul, ular tushundi, что pul orqali boshqarish bu resurs, ya'ni urush bo'lgan vaqt pul kerak emas-da, o'sha odamlarga ichkida resurs kerak, suv kerak, gaz kerak, tok kerak. Nima qilamiz deyishdi? BlackRock resurslarni kontrol qilishga o'tdi. BlackRock hamma joyda hozir Ukrainada urush bo'lyapti-ku, resurslar uchun urush bo'lyapti. BlackRock Ukrainani polностью egallab bo'lyapti. BlackRock qayta qurish uchun Ukrainani so'rayapti. Buni tushunish kerak. Dollar pul tomonidan kontrol qiladi, resurs tomonidan BlackRock chiqdi. Bular yaxshi tushundi, что resursni ham olishimiz kerak bo'lgan. Rossiya nima uchun kerak? Juda ham katta resurs uchun kerak. Yevropa qisilyapti. Yevropa kirishi kerak. To есть juda ham katta ko'p narsa bor. Bu yerda biz tushunmaydigan. Ichkariga kirmaymiz. Ko'pchilik. Ichkariga kirmaymiz. Mana ertaga ko'rmasangiz mumkin. O'zbekcha tushunsa albatta. Agar tushunsa. To есть bal qilib ekonomikani gapiradigan, bal qilib tradingni gapiradigan, ko'p gapiradigan insonlar maqsadi ikki xil bo'lishi mumkin. Aniqroq bir xil bo'lishi mumkin. Bu narsadan foyda olish, ya'ni kurs sotish. Agar menga kurs sotish kerak bo'lganda, men uyg'ur bo'ladi emasman, faqat tradingdan gapirardim. Mana bilasiz, men bilan ishlayapsiz, bilimim kam emas. Любой nechtasi keldi bizning oldimizga, Amerikadan keldi. Bilim sinash uchun hammasi bilan gaplashdik. O'zingiz ko'rib o'tiribsiz. O'sha uchun men tradingdan ko'p gapiraman. Agar kurs sotish kerak bo'lsa, nimadir qilish kerak bo'lsa, yo'q. Menga o'zimning hayotim qiziqroq, menga qiziqishlarim, hobbilarim qiziqroq. O'sha uchun bu narsalardan mazza qilaman, shu narsadan beraman. Nima uchun trading haqida gapirmaysiz, nima uchun kim nima qilmaysiz? Ana gapiryapman. Agar istasangizlar, men qanaqa qilib kvadrahejirni, qanaqa qilib отдельный управление risk ishlaydi banklar uchun, fondlar uchun, fondlar nima uchun juda ham yaqin joylashadi birjalarga, nima uchun pinlar kerak? Juda ham ko'p narsani, lock positionlar qanaqa bo'ladi? Fit printchatlar qanaqa bo'ladi? Lentani o'qish qanaqa bo'ladi? Fraktal liniya ichkarisiga kirsak, konsensus bilan ko'rish qanaqa bo'ladi? Tushunyapsizmi? Strategiyalar nima uchun bunaqa, entry pointlar nima uchun, modellar nima uchun formulyatsiya bo'lishi kerak, nima uchun tushunish kerak. Bu narsalarni hammasini aytib o'tirardim, что sizlarni jalb kurs, menga kurs o'tishni istaysiz. O'sha uchun sizlarga o'zimni kayf qilib hobbilarimni aytaman, o'zimni aytaman. To есть shuni tushunish kerak, что bizlarni kutayotgan narsa bu CBDC. Men necha marta aytdim, что ETF dan ortidan hamma narsa sentralizatsiyaga borib taqalyapti. Tushuninglar, sentralizatsiya bo'ladi, boshqaruv markazlashadi. Bu markazlashish faqatgina katta kitlarga foyda, sizlarga emas. Ya'ni buni ortidan katta kitlar juda ham katta foyda ko'radi, chunki odamlar ko'proq kirib keladi, o'sish bo'ladi. Faqatgina katta kitlar foyda ko'radi. Bu narsani ular harakat qildi va unga erishdi. Hattoki ular mana shu joyda bitta xulosa keladi. Hattoki ular pul uchun 4 sent ham sarflamoqchi emas. Bez risk. Amerika nima uchun urushmaydi? Chunki qanaqadir yutishi mumkin, u biladi, ko'p armiyasi kuchli, o'zi kuchli, nima uchun urushmaydi? Bez qanaqadir zarar yutmoqchi. Uzoq muddatli zararsiz yutmoqchi. Zararsiz. Asta bo'g'ib borayotganini his qilmasliklarini xohlaydi. To есть uni iqtisodiyot yomon deyman, tuzatgan pozitsiyasi yomon deyman, uni pozitsiyasi shunaqa. To есть ko'p ham risk qilmaydi, o'ziga risk olmasdan, chotki, уже trend qo'yib beruvchi davlat polностью kontrol qilyapti. O'sha uchun menimcha Amerika juda ham ko'proq vaqt davomida hali kontrol qiladi baribir so'rovni. Amerikani qo'yib beradigan trendlari hali juda ham ko'p davom etadi. To'g'ri.
Abdurahmon aka, bugun juda ham qiziqarli, juda ham yaxshi suhbat bo'ldi. Boshingiz og'ridi. Tushunaman, tushunmaydigan narsalarni eshitsa odam boshi og'riydi. Yo'q, men tushunmaydigan narsalar emas, men tushunadigan narsalar siz bilan. Da, endi ko'p charcha qilamiz-ku. Siz bilan juda ham ko'p suhbatlashamiz. Muxlislarga aytmoqchiman, men bizdan tomosha qilib o'tirgan insonlarga aytmoqchiman, что o'zlaringlar o'qinglar, biza masalan men sizga aytayotganim, men biladigan 10%, juda ham ko'p narsani aytib bilmayman. Masalan shu miningda bo'layotgan hodisalar, bitcoinga qanaqa ta'sir bo'ladi, qanaqa ko'p ushlayapti, insiderskiy informatsiyalar, hammasini aytib bermaydi. Bitta sizlarga aytib biladiganim logikalarni ishlatinglar. Sizlarga berilayotgan informatsiya nima uchun berilyapti? Men aytayapman. Shuncha informatsiya berdim, oxirida kurs sotish yo'q. Meni manfaat qo'ymayapman sizlarga. O'sha uchun to'g'ri tushuninglar, lekin sizlarga informatsiya berib, to'rtta narsani tushuntirib, masalan, sizlar umuman hayotingizda qo'yilib bilmaydigan narsalaringiz bo'ldi. Sizlar footprint chartni o'qib, sizlar adil upravlение riskini qo'yib, sizlar nimadirlar qilib, polniy bozorni kontrol qilib, sizlar grafik treydermisizlar, masalan, nimadir yo'nalishingiz bormi, o'shanga polez narsalarni o'rganishingiz kerakmi, o'shani tushunishingiz kerak. Sizga qanaqadir sverxspособный siz tushunmaydigan tilda nimadirni aytishsa, deb o'shanga o'qishga borish noto'g'ri. Uni birinchi filtr qilish kerak, ko'rish kerak, baza znaniyani olish kerak, keyin borib o'sha insonga baho berish kerak, keyin o'qish kerak. Любой kishiga. Uni prosta to'rtta aytgan gap uchun reklamasi uchun uchish kerak emas. Reklama biz biladigandek bo'rtiriladi. Bizga biladigan McDonald's mana shuncha, McDonald'sning ichida. Da ko'rdim uni. Ko'rsatilishi. O'zi buncha narsa. Da. То есть, yeb ko'rganmiz aka. Da, kolani qanaqa reklama qilishadi? То есть, reklama bu bo'rtirish. Tog'lar, men sizlarga zo'r narsa beraman, men u yoqda o'qidim, men super muper strategiya deydi. Biz bunaqasi bo'lmagan, bu boshqa, bu marketing hamma robotni hech qachon silib qilmaydi. Robot silib qilmaydi, boshqa qilmaydi. Sani roboting silib qilmasa, u alfa robot bo'lsa, diyorajon, sani fondlar peshonangdan o'pib, kerak bo'lsa boshqa joyingdan o'pib olishadi. Sen sotib berasan robotingni, alfa robot sotib bo'lsa. Chunki davleniyadan qutulish uchun qilishadi-da. То есть, kurs sotsa, u pul hechdan hech kelyapti-ku. Oladi, o'shani risk qilib razgon qiladi. O'qishsa qo'yadi. Bu zo'r razgon qilyapti. Agar o'zini puli bo'lsa, u razgon qilishni ko'rasiz. То есть, hamma gap davleniyada, o'sha psixologik davleniya qanaqaligida. Men xafa bo'ladigan professional tradingni o'rgatyapman deydigan insonlar o'sha natijasini qo'yadi. $100 dan shogirdimiz $1000 qilibdi. Aytilayotgan gap boshqa. Professional tradingda 4%, 10% daromad qilib bo'ladi deyish boshqa. Natijalar boshqa. То есть, inson o'rgansa razgonga buni hamma biladi. Tamom, uni tark qilib bo'lmaydi. У нас ludomanik. Да, ludomaniya bo'ladi. U narsa o'rganib qoladi. Значит, bu возможный, o'zimcha diversifikatsiya qilaman, o'zimcha bo'lib chiqaman deb azizlarimni bunisini qilaman, bunisini xavga kiraman, kim nima qilaman, do'stim yig'ishtir, ursan tan ol, sen bu narsaga o'rganib qolgansan deyman-da. Что возможно deydi. То есть, o'zi qanday qilib qarzdagi kirib borganini, o'zi qanday qilib hayotini buzganini tushunmay qoladi odam. Chunki bu narsa возможно deb o'ylaydi. Bir marta ruhiy tushkunlikka tushadi-ku, katta summa yo'qotadi-ku. Hozir deydi, olib kelaman boshqadan qarz, yana ko'tarib olaman deydi. Ko'tarib olaman, o'zimni ko'taraman deydi. Dakansa ko'taraman deydi. Uje stressda-ku, pul yo'qotdi, katta summa yo'qotdi. Tamam, orqaga qarab ketaveradi. Bir orqaga ketdim, ketaveradi o'sha narsaga. Bu narsani social psychology, bu narsani yaxshi bilishadi bozorni. Boshqalarga odamlar sizlar hamma shunaqa ishlasdi yoki. Nima uchun 95% yo'qotadi odamlar pul? Shu uchun. Nima uchun ko'proq pul topadiganlar faqat nima uchun o'sha mikroprotsentlar bilan ishlaydi? Nima uchun o'sha Wall Streetda nima uchun oyiga 1000%, 5000% trade qilgan nima yo'q treyderlar. Shunaqa. Nima uchun ularni tan olamiz, lekin bu yoqda ko'rib o'tiribmiz. То есть, aytayapman-ku, haqiqat bilan, o'zini haqiqati bilan asl haqiqatni almashtiradi. Tan olish kelmaydi. O'zini o'sha nafsiga yo'qadigan narsani haqiqat deb qabul qilish kerak. Bemalol bu sana hayoting, bu sana xotining, bu sana oilang, ertaga ular buzilib ketishiga sen sababchisan. Keyin boshqalarni aytib yurmaslik kerak. Aytganimda sizga beriladigan takliflar har xil, tanlash sizdan. Boschigarim. Abdurahmon aka, zo'r narsa keldi. Bu xuddi botqoqqa o'xshaydi. Qimirlaganing sari botaverasan. Botqoqqa cho'kmaslik uchun qimirlamasdan turish kerak. Seni qutqarishadi kelib. That's it. Yes.
Bugungi maroqli suhbat uchun rahmat. Sizga ham rahmat Abdurahmon aka. Ana shu biza yetkazmoqchi bo'lgan narsalar Manfaatli bo'lgan bo'lsa Manfaatli sizlarga bo'lgan men bo'lsa, xursand. Aytib o'tmoqchiman, meni kursim yo'q. Yana qaytaryapman shu, to'g'ri tushuninglar. Ana oxiriga borib kursni sotmoqchi deydi. Astag'firulloh. Gapirmay ishlarga. Meni kursim yo'q. Meni signal kanalim yo'q. Mana qanaqadir platformam yo'q. Men qanaqadir brokerlarni reklama qilmayman. Do'stlar, sizlarga aytyapman. Do'stlarim, sizga kim qanaqadir broker reklama qilyaptimi, taklif qilyaptimi, u yerda обязательно manfaat bor. Обязательно. Chunki sizga taklif qilsa, masalan, olmayman desa ham u baribir taklif qilyapti-ku. Baribir ular beradi nimadir. Обязательно manfaat bor. Men shulardan voz kechganman. Men sizga brokerdan taklif qilmayapman. Platformam ham yo'q. Kursim ham yo'q. Signal kanalim ham yo'q. Tushunsangiz tushundingiz. Tushunmasangiz tushunmadingiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat Abdurahmon aka maroqli suhbat uchun. Sizlarning e'tiboringlar markazida Gapir podkast bo'ldi. Bizlarning har doimgidek mehmonimiz Abdurahmon Kripto. Keyingi sonlarda bundan ham zo'r mavzularda uchrashamiz.